va bizda yurist Bahod Rahmedov. Bugun bizni bizni qiziqtiradigan ba'zi masalalar bor, shuni gaplashmoqchimiz. To'ydan oldin qizda kelin o'zidan ham ko'p qarz olgan, uni qarindoshlaridan ham olgan ekan. Men hayron qoldim shu narsa. Qarindoshdan qanday olishi mumkin? Qamalgandan keyin pul qaytarmaydimi qamalsa? Hamma narsa qonun qoidasi bo'yicha bo'lishi kerak-da. Maniakni ham protsessual huquqlar. Unaqangi narsa bizni qonunchilikda yo'q. 20 odam o'ldirsa 15 yil qamalaman. Ana shu qadar eshitib qo'ysa mumkin. Yo'q, u rostdan ham nimadir vazifa bajaradi. Bo'ladimi? Ha, ular ham endi o'zini, lekin sudyani aytgan bo'ladi-da endi. Qarab qarab sudyaga emas, spektroz manipulyatorda. Ularga qarab, asosiy shularni aldashim kerak. Sudya, yo, bu deydi, keyin ommaviy axborot vositalariga noto'g'ri taqdim bo'lib ketib qoladi. Kirdim, sudni boyagi, nima deydi, jinoyatchilar turib gapirayotgan joyga chiqardi mani. Yo, siz borsiz deydi, sudya deydi, yaxshi ko'radi ishda deydi. Jurnalist o'tirsa deydi, sal cho'chibroq qonun bo'yicha ko'ra. Haqiqatdan o'zimni qarasangiz, iqtisodiy sudlarda savdo tursa ham, uyda bari kastom shimlar, suits, harbiy inspektorlar turgan bo'ladi. Men ham bilmayman, uncha to'g'risi protsess. Men bir marta, hayotimda bir marta sudga borganman-da. Turing sud kelyapti. Unaqa qilmas ekanda. Advokat nima deysiz desa, sudga havola qilaman. Nima deydi, butun umrga qamab yubormoqchiman, sudga havola qilaman. Hamma odam o'ldirsang ham mana tan jarohati deb beryaptimi deydi. Qani bizda adolat? O'zbekistondagi eng ko'p ishlardan bittasi mashina. Mana shu yerdan olamiz. Qaytadan ayt endi. Rasmiy bo'lib qoladi endi qaytadan aytsam. Tiltirsang, ayt. Xullas, Plus podkastlarining navbatdagi soni va bizda yurist Bahod Rahmedov. Bugun bizni qiziqtiradigan ba'zi masalalar bor, shuni gaplashmoqchimiz. И umuman вообще Bahod aka bilan gaplashmoqchimiz. Men ko'p gaplashmaganman Bahod aka. Tog'a va jangga o'xshab gapirdi. Na, na, na. Asorat qolgan deb gapirdi. Ko'rdingmi? O'sha tog'a va jangmi? Bugun xullas, biz shu nima deydi, hozirgi davrda trend mavzusi bo'lib turibdi. Mashinaliklar haqida gaplashmoqchimiz o'zi. Siz yurist, advokatsiz, o'sha nima ichida sudlarni ichida yuribsiz. Endi menimcha kanalingizga murojaat ham kelib tursa kerak ko'p. Mashinist bo'yicha kecha YouTube'da videos ham chiqardingiz. Reklama mana. Ha, YouTube'da chiqardik, chunki nimaga? Firibgarlik kundan-kunga juda ham avj olib ketyapti va firibgarlar juda ham bir saykallanib rivojlanib ketyapti. Ularni ajratish qiyin bo'lib ketyapti. Ya'ni masalan, bitta odamni eshitsiz gaplarini, qachonlardir balkim uni ajratib olish osonroq bo'lgandir. Hozir bu rost gapiryaptimi, yolg'on gapiryaptimi ajratish juda qiyin bo'lib ketdi. Yangidan-yangi usullar o'ylab topishgan. Har qanday aqlli odamni ham aldab ketib qolishi mumkin. Shuning uchun ko'proq bu mavzuga murojaat qilish kerak. Podkastlarda ham, umuman blogerlar ham. Ya'ni bu jamoatchilik birgalashib harakat qilinadigan narsa, jamoatchilikni nazorati bilan bo'ladigan narsa. Shuning uchun keyin endi sizdan ko'proq keys so'ramoqchimiz biz. Ko'pchilik ko'rib bilish uchun anaqa YouTube postda aytgansiz, anaqa kuyov uxlab ketganini. Bitta shuni aytib bera olasizmi? Kuyov Farg'onada bo'lgan holat ekan. U narsani rasmiy ma'lumotlarini bir ko'rib chiqdim. Oliy sud bu bo'yicha oxirgi hukmini ham e'lon qildi. Farg'onada shu bir qiz bilan bir yigit tanishib qolgan, bir-biri bilan gaplashib yurgan, xuddiki endi oshiq mashuq sevishadi boshqa. Keyin to'y bo'ladigan bo'lgan va to'ydan oldin qizda kelin o'zidan ham ko'p qarz olgan, uni qarindoshlaridan ham olgan ekan. Men hayron qoldim shu narsa. Qarindoshdan qanday olishi mumkin? Kuyov bo'lajak. Qarz berib turinglar, masalan, endi qiz orqali bo'lsa kerak. Ancha qarzlarni olganda keyin birdan yo'qolib qolgan. To'y kuni yo'qolib qolganmi yo to'ygacha yo'qolib qolganmi? To'ygacha yo'qolib qolgan. Adashmasam shunaqa. Endi batafsil eslamayman uni. Keyin bolani qidirib boshqa qilishsa, o'zi umuman boshqa joydan, Toshkent viloyatidanmi bo'lib chiqqan, ikkita farzandi ham bor. Oilali bo'lib chiqqan, pullarni olib uxlatib ketgan. Yo'q, aniqlashgan, kimligini topishgan. Hozirgi kunda unaqangi narsalarni topishcha juda qiyin narsa emas. Shu organlar topgan va shu 168 jinoyat kodeksi 168 firibgarlik bilan jazoga tortilgan. Necha yilga? Adashmasam 6 yil edi. Qarang, uni qanaqa aniqlaydi? Misol uchun bunaqa vaziyatlarda oldi berdida hujjatlashtirmaydi-ku. Olmaganman deb turib olsa u bola. Pulni olganimi? To'g'ri. Pulni olgan, olmaganligi nima bo'lishi mumkin, lekin tergov paytida endi sekin-sekin tergovchining mahoratiga qarab
chiqib keladi. Masalan, advokat olsada u, Albatta advokat oladi. Advokat olishi aniq. Firibgarlar birinchi navbatda advokat oladi. O'zi yoki qonunni zo'r biladigan bo'ladi. Ha, o'zi ham yaxshi biladigan bo'ladi. Va advokat olib, pulni olmaganligini hamma narsadan albatta rad qiladi. Lekin audio yozuvlari yoki shunga o'xshash nimalar bo'lishi mumkin. Telefon zvonokni ko'tarishi mumkin kompaniya orqali, to'g'rimi? Shunga o'xshagan ularni qiladi. Endi ko'targanda uni ichida nima deb gaplashganini ko'tara olmaydi. Lekin mana shu paytda suhbat bo'lganligini ko'tarish mumkin. Lekin endi qiz ham masalan mujda yozib olgandir gaplarni. Na. Shunga o'xshash narsalarni agar qo'ygan bo'lsa, tergovchiga taqdim qiladi. Shu bilan o'zi advokat firibgarlik deganda bitta narsani bilish kerak. Advokatlar juda ko'p bu narsaga to'xtalib o'tishadi. Aniq ta'rifini tushunib olish kerak-da. Mana aldov va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zgani mulkini talon-toroj qilish. Ya'ni aldab turib pulini olyapsizmi? Bo'ldi. Aldov bilan olyapsiz. Masalan, aytaylik, siz vakolatingizda yo'q narsaga pul olyapsiz. Masalan, ba'zi bir rahbarlar pul olayotgan joyda ushlanadi-da, qarasangiz 168 bo'yicha ish qo'zg'atilgan bo'ladi-da, hayron qolasiz. Nimaga pora bilan emas? Pora olish emas. Nimaga firibgarlik deyilyapti. Uni vakolatida yo'q narsani va'da qilgan. Masalan, prokuror yer olib beraman. Tanishim bor, gaplashib beraman deydi-da. Masalan, prokuror yer olib beraman deyishi mumkin. Yoki misol uchun aytish mumkin, dekan birontasini o'qishga olib kirib beraman deyishi mumkin. Olib kirib qo'yish uni vazifasi, uni vakolatida emas u. Osha testga qanaqadir imtihonlariga qanaqadir nima qilaman deyishi mumkin. Lekin po fakt ular shu ishni rostdan ham qilishi mumkin. No, bu juda boshqa masalada, to'g'rimi? Ha, boshqa masala o'zini vakolatda bo'lmaganligi uchun. Endi masalan, palonchiga men o'sha vakolatli shaxsga pulni beraman, shu pulingni olib unga beraman deb aniq keltirib bersa, bu juda korrupsiyaga o'tgan ikkita ish bo'lib ketib qoladi. Pora berish ham bo'lib ketib qoladi. Na. Pora oldi berdida vositachilik bo'lib ketib qoladi. Menda yaqinda vot prem turkni oldim bo'lgan case, mashinist bilan bog'liq, savol qoldi Bahodirga. Bu aytdingiz-ku, hamma tipa yo'llarni bilsa ham tushib qolishi mumkin odam dedi. Yaqinda akam menga aytdilar, telefon qildilar, aytdilar, men OLX-ga printer qo'ygandim dedilar. Printerim bor, printer savdoga qo'ygandim, chiqishdi menga dedilar. Jizzaxda ekan u, rus ekan dedilar. Yozishmalarini screen tashladilar. Aytayapti menga BTS bor-ku pochta. BTS pochtadan tasdiqlab o'shanga nima qilsangiz kartangizda kartangiz emas, BTS pochtadan pulni yeching deb akam karta kirdi, u bu nima ekan? BTS pochtaga kiringda, link bergan, kirib, o'sha yerdan pulni yechib oling. Pulni olganingizdan keyin уже nima boradi? Kuryerni yuborishadi ular. Sizdan narsani olish uchun nima deydi, printerda olish uchun kurir yuborishadi deb akam aytibdilar. Ishonsa bo'ladimi yo'qmi dedilar. Kirdim BTSni sayti, men просто e'tibor bermaganman, просто ishda o'tiruvdim, boshqa ishlarim ham bor edi. BTS degandan keyin yana yozuvlar bor ekanda, rasmiy sayt emas, o'zida yozilganda. Aman bo'yik yozuvlarga e'tibor bermaganmanda. Kirdimda aka dedim, BTS sayti, lekin bu dedim logotipi, hamma narsasi bor BTS, просто men e'tibor bermaganman. Kichkinagina yozuvi bor BTSdan keyin boyagi nimada, ссылкада да. А так сайт прямо вот copy-paste сайтда. Кирдим, кейин получить деген жой бор, оша сайты боюнча получить деген жой, получить деньги, средства. Бостым, боскамдан кейин, короче, картала, виза, машинага нарса, хумо, узкарт хамма нарса бор. Кейин караямман, чото нимани көрсөтүптү-да, картаны толтуруш керек-да, ой менен жылды толтуруш керек-да. Evolanib qoldim. Dior bor edi. Diordan so'radim. Dior, qara, men bu rasmiy ismi. Saytni men tushunmayman. Nima qarating, mashinikla bo'ladi debdi. Srazu aytibdi-da u. Kiyman ham qarayman, ssilkaga qaradi, ssilkaga qarayman, shunaqa. Ya'ni men to'xtatib qolgan narsa bitta bo'ldiki, oy bilan yilga qarab qoldim. Oy bilan yil, chunki men bilaman, shu masalan, bankga registratsiya qilguncha kartani yoki boshqa holatda oy bilan yil so'raydi, chunki ular doim yechib ola oladi yoki tam qanaqadir monitoring qila oladi. Atak boshqa joyga nima kerak? Da. Men aytdim, aka, yo'q dedim, to'xtayman, sizga audio o'z beraman, rus tilida shuni yuboring dedim, tam so'kib normaligini gapirdim. Yuboring aka shunda, bu mashinika ekan bu deyapman. Qarang, qanaqa darajada qilganda, qanaqa darajada politsiya qilgan, shu saytni
полный копипаст qilgan. Unaqa ko'p-ku. Zakovat saytini anaqa qilishgan, o'xshatib, SMS keladi. 30 savolga javob bersangiz 30 million yutib olasiz deydi. 30 savol oson bo'ladi. Lub odam topadigan. Topasanda 30 million yutib oldim deysiz ham. Kirasan, kartangizni kirting, kartaga pul tashlab beramiz deydi. Kodga kodni kirting deydi. Yo'q. Men akamga aytdim, oy bilan yil tashlamayman. Karta raqamimni o'zini Telegramdan sizga tashlayman, shunga tashlang deb ayting. Yo'q desa bo'ldi, men bajonga boring keyin dedim. Tipo, shu xuyna. Men uncha-muncha bilmagan odam, tipo kod bilan nimani aytish kerak emasligini bilmagan odam beraveradi. OLX juda ko'p, lekin firibgarlik OLX o'zida ayniqsa yomon ko'p. Telefon qo'yadi, dacha qo'yadi masalan, ayniqsa dachalarda masalan yomon ko'p odam uxlab ketgan bo'ladi. Dachaga anaqa deydi, dachamiz bor deydi. Oldindan zaklat berishingiz kerak deydi, 300 dollarlik dacha bo'lsa 100 dollarni berishingiz kerak deydi. 100 dollar tashlaydi, lokatsiya tashlab qo'yadi, dachaga borsang, eski uymi? Yo'q bo'ladi, qarachi. Undan oldin siz aytgan masalada yuristlar o'rtasida bitta fikr bor, bahs bor desam ham bo'ladi. Bu firibgarlikmi yoki o'g'irlikmi? Tushunyapsizmi? Firibgarlik sizni aldab, o'zingizdan pulni oladi. Ya'ni, masalan, o'zingiz berasiz uni aldashiga uchib. Mana mana unga desa, mana deb berasiz. Mashinga qilamiz deydi, bo'ldi deb mana deb sana berasiz. Yoki o'tkiz berasiz. A, u kartangizni bog'lab olyapti o'ziga. O'g'irlik sizga nima qilmasdan, sizni xabaringizsiz, sizdan yashirin ravishda u mulkingizni talon-toroj qilishdi. Shuning uchun masalan, ba'zi sudlarda shu masala ketib qoladi. Nimaga? Chunki firibgarlik bo'lsa, o'g'irlikdan ko'ra yaxshiroqda. Masalan, jazosi, endi jazoni muddatidan ham ko'ra unda masalan yarashib ketishga nima imkoniyat bor? Pulni qaytarib berish mumkin yoki boshqa. Pulni qaytarib zararni nima qiladi? Birinchi qismi bo'yicha yarashuv ham bor, yarashuv bilan jinoyat ishi tugatib yuboriladi. Adashmasam o'g'irlikda bunaqangi narsa yo'q. Analashtirib ko'raylik. Ha. O'zi shunaqa, men shunaqa firibgarlik anaqaroqdi, og'irroqdi jazosi. Oldin bir aytib beruvdi, chunki firibgarlik qilib ko'rsatishga harakat qilishadi ko'proq deb aytuvdingizda. Ha, o'g'irlikniki nimaroq? Og'irroq jazosi. Teskarisi edi-ku. Yo'q, mana firibgarlik jazosi og'ir bo'lmagani uchun firibgarlikka ko'proq urg'uni qaratishadi advokatlar. O'g'irlikni firibgarlikka o'tkazib olishga harakat qilishadi shu uchun. Firibgarlikni nima yengilroq bo'lgan uchun debdilar. Ha, u mashinnikda advokatimi? Ha, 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 to'g'ri tushundim, men teskarisi o'ylayman. Yo'q, o'g'irlik emas, shu firibgarlik. Chunki nimaga qonunchilikda ham firibgarlikni ko'p nima qilishganda, kamaytirish uchun shu pulini yaxshi qaytarib bersin deb. Chunki ertaga u qamalib ketgandan keyin bo'ldi, men qamaldim deydi. Javob berdim qilgan ishimga deydi. Nimaga endi senga pulni qaytarishim kerak? Da. U qamalgandan keyin pul qaytarmaydimi qamalsa? Qaytarish kerak o'zi, lekin odamlar tushunmaydi uni. Oradan masalan 3-4 yil o'tib ketgan bo'ladi, u pulni qadri ham qolmaydi, keyin boradi deydi. Ye, masalan milliard bo'lsa, qadri 3 yilda ham, 5 yilda ham ketmaydi. Endi qanaqa qilib qaytaradi, uncha nima qilib qo'ysa? Qamalib ketsa bo'ldimi? Uxladimi 1 milliardga shunda? Uxlagani yo'q, qonunchilik bo'yicha unaqa emas. Siz aytganingizdek, 1 milliard qarz bo'lsa, 1 milliardni chiqib turib to'lash kerak, zararni to'lash kerak. Lekin odamlar shu narsani tushunmaydi, deyapman. То есть, до конца бормайдимы? До конца бормайди, да. Так, масалан, ман қамалиб чиқдим, бўлди тўламайман деса, ерав қамалиб чиқди кўрасдан, бўлди тўламайди деб туриб куйиб қолаверади. Аслида охиргача бориш керак тўламагунча деяптилар. 169-чи моддада йўқ, етказилган зарарни қопласа, озодликдан маҳрум қилиш, озодликни чеклаш деб. 168-да бор, фирибгарликда бор, яъни зарарни қоплаб пулини қайтариб берадиган бўлсангиз, сизга жарима ёки ати, яъни ахлоқ тузатиш, шунга ўхшаш, озодликни чеклаш ҳам йўқ, ҳаттоки уй қамоғи ҳам йўқ. Шунақанги биронта енгилроқ жазо бериб қўяди. Ўғрликдан, фирибгарликдан. Фирибгарлик. Ҳа, фирибгарлик. А, ўғрликда йўқ унақа нарса. Ҳозир. Шунинг учун бу фирибгарлик деб бу тараф фирибгард адвокати келади, энди ҳали талон-тороч қилган одамни адвокати келади. Бу фирибгарлик деди. Бу ерда agar advokati bo'lsa, zarar ko'rgandi, keladi-da yo bu o'g'irlik deyishi mumkin. Lekin firibgarlik desa, ikkalasiga ma'qul kelishi mumkin, pulni qaytarib beradi asosan. Ha, firibgarlikda pul qaytaradi. Shuning uchun bu taraf ham indamay turishi mumkin, mayli firibgarlik ekan, endi deb pulni qaytaring bo'ldi deydi. Zararni qaytarsa,
rostdan ham yaxshi o'ylantiradi sekin, bu firibgarlikmi, o'g'irlikmi? Da. Va menimcha bu holat, men aytgan holat bu ko'proq o'g'irlik, chunki kartani o'ziga ulab olib, pulni dalisha olish haqida o'ylayapti ular. Endi anaqa ko'pda plastik kartadagi anaqalar ham raqamni o'zingiz beryapsiz u. Shu tarafi bor-da. Shuning uchun bahsga sabab bo'lganda bu. Masalan, inna masalan siz hech narsa qilganingiz yo'q, sizdan o'g'irlab ketsa o'g'irlik bo'lib, olib ketsa bu. Lekin siz karta nomerlaringiz beryapsiz. Nimani raqamlarini yozib beryapsiz, hali oy yillarini yozib beryapsiz. Nimaga? Chunki ular aytayapti, biz BTS rasmiymiz, deyapti. Siz aytayapsiz, ha bo'ldi, rasmiy ekan, deyapsiz-da, shularini yozib beryapsiz. Xuddi shu logika bilan siz uyingizga, uyingizni tozalovchi yollasangiz-da yoki nyanka yollasangiz-da, uyingizni kalitini bersa, uyingizni quritib ketsa, mashinangizni o'g'irlaymi? Bu ham xuddi shunaqa keys. Bu o'g'irlik lekin. Ya, vot, bu ham shu-ku, ya'ni siz ham unga kalitni o'zingiz beryapsiz-ku. Bu ham shunga o'xshash narsa emasmi? Yo'q, lekin kartangdan pul yechib olish uchun kartangni bermaysan, danisini bermaysan. Yo'q, kartangdan. Uy kartani berishdi, farroshga berish bilan katta farq bor. Bular bu yo'q, karta danilaringni to'ldirasan-ku. San to'ldirayapsan karta danilaringni. Karta danilini to'ldirayapsan karta danilaringni. Qayerga to'ldirasan? Men qara, saytga men kirdim-da, karta raqamlari bilan oy yilni yozib, saytga bog'ladim kartani, to'g'rimi? Ya'ni men kalitni berdim unga. Uni yechib olishi, farroshni kelib mani uyimni o'g'irlab ketishdan farqi bor. Unga ham doverenniy beraman, unga ham doverenniy beraman. Ikkalasi ham o'g'irlik-ku. Yo'q, mana qarang, sen uslugadan kartaga o'zing ana qilib to'laysan. Unga farroshda boshqacha-ku. Farroshda usluga yollab qilyapsan, tushunyapsanmi? Farroshga masalan, допустим, kartangni ulab beryapsan-da, farrosh kim pul yechib ketyapti, qara, g'alati emasmi? Yo, mana firibgarlikni o'zi dispozitsiyasi ta'rifida ishonchni suiiste'mol qilish degan narsa bor-da, siz ishonchingizni suiiste'mol qilib pulingizni olib chiqib ketyapti-yu masalan. Shunga o'xshash bu bahsli masala, lekin juda ikkalasini ham qo'yib, ikkalasini ham qo'yiborsa bo'lmaydimi? Praktikada bor-ku. Yo'q, yo'q, bitta harakat uchun bitta jinoyat bo'ladi-da odatda. Bitta jazo. Bitta jinoyat deb topiladi u. Endi masalan, ishonch suiiste'mol qilganini bitta, o'g'irlagani bitta. Bu jinoyatlar majmui emas-da, siz aytgan narsa jinoyatlar majmui deyiladi. Bitta harakatni 2-3 ta narsani qiladi. Bunaqaga bu tushmaydi-da. Tushunyapsizmi? Bitta pul, bitta obyekt, to'rt nimani tarkib bor. Yaxshi ko'rishar ekanda o'zini, nimani? Qonunchiligimiz, mashinistiklar bilan. Yo'q, ularni yaxshi ko'rmaydi, lekin hamma narsa qonun qoidasi bo'yicha bo'lishi kerak-da. Maniakni ham protsessual huquqlar. Da, u da. Masalan, u maniakmi, faqat maniaklik uchun javob berish kerak. Bittasida oshirib yuborsangiz, bo'yniga siz masalan boshqa jinoyatlarni ham qo'yib tashlamaysiz. Na, bittasiga oshirib yuborsangiz, u yerdagi tsepochka bu boshqalarga ham ta'sir qilib ketib qoladi. Ha, u narsa hamma aniq bo'lishi kerak. Qonunchilik aniq ishlaydi. Aka, bizda kemanat kinolarda ko'ramiz, masalan 200 yil, 300 yil qamoq jazosi beradi-yu. U Amerikani qonunchiligi. Bizda ham shunaqa narsa bormi? Yo'q, bizda unaqangi narsa yo'q. Bitta umrbod berib qo'yishar bo'ldi. Bizda faqatgina o'sha Jinoyat kodeksidagi sanksiya qismi deydi. Mana bitta normani tarkibini ko'radigan bo'lsak, 3 ta nimadan, bosqichdan iborat desa ham bo'ladi o'zi. 3 ta tarkib bor. Gipoteza deydi. Birinchi o'sha gipotezasi paydo bo'ladi. Undan keyin dispozitsiyasi, ta'rifi, mana firibgarlik aytdik-ku hozir. Aldov yoki ishonchni iste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini talon-taroj qilish. Bu dispozitsiyasi, firibgarlik ta'rifi. Endi sanksiyasi degan joyi bor. Tagida haligi 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish yoki shuncha jarima deb yozib qo'yadi-yu. O'sha sanksiya qismida bordan osholmaydi sudya ham. Masalan, 10 yilgacha deyaptimi? 10 yilgacha beradi jazoni. Ularda holatdan kelib chiqib turib, masalan, bitta odamni o'ldirish misol tariqasida o'rtacha oladigan bo'lsak, 15 yil beriladigan bo'lsa, endi qanaqa o'ldirganiga qarab, deng, masalan, 15 yil beriladigan bo'lsa, 20 ta odamnikini o'ldirsa 300 yil deb beraveradi-da, masalan, tushunyapsizmi? Unaqangi narsa bizning qonunchiligida yo'q. 20 ta odam o'ldirsa 15 yil qamaladi. Bizning qonunchiligida mana qarang, bitta odamni o'ldirsa 10 yil deyilgan, masalan, 15 yilgacha deyapti, misol uchun. 2 va undan ortiq shaxslarni o'limiga aytaylik 20 yilgacha. Ya'ni siz masalan, o'sha yerda ko'rishingiz mumkin, 10 ta odamni o'ldirsa, aytaylik 19 yil olishi mumkin. Tushunyapsizmi bizda? Ha. Kolonnasi masalan qattiqroq, og'irroqiga yuborilishi mumkin. Lekin to'g'ri, masalan, haqiqatdan har bittasiga hisoblab olsangiz ham bir tarafdan to'g'ri-yu, lekin 300 yil mantiqqa to'g'ri kelmaydi-da. Misol uchun
25, mana 15 yil emas, 25 yil berdi. 10 yil u odam uchun juda katta narsa. Umrbod berishi ham mumkin. Endi umrbod berishda o'zini nimasi bor? Hamma jinoyatga umrbod berilmaydi. Ikkita jinoyat bor. Terrorizm, terrorizmni shu eng og'ir terakt qilsa. Va qasddan odam o'ldirishdi, ikkinchi qismda og'irlashtiruvchi holatda odam o'ldirish, ya'ni masalan, izolyatsiya qilib. Yo'q, mana uni ta'riflari bor. Izolyatsiyasi ham bor ichida. Masalan, aytaylik, o'ta shafqatsizlik bilan homilador ayolga nisbatan, yosh bola yoki 40 martalab pichoqlab tashlash, 60 dan oshgan keksa odamlarga, ha, shunga o'xshash 2000 dan ortiq shaxslarga, shunaqangi o'zini nimasi bor, mana bandlari bor. Ashlarda tushsa umrbod, mana bitta pedofilga umrbod berildi, bitta bu qizni ham kichkina qizchani yangi hayot tumanda ham zo'rlagan, ham o'ldirib yuborgan. Ha, o'ldirib yuborgan, ha, dahshat, dahshat. Shunga nisbatan o'lim jazosi berildi. O'lim jazosi deyman, ozod umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi berildi. Alisher Qodirov eshitib qolsam kerak. Alisher Qodirov o'lim jazosini tiklash kerak deb. Nima deysizchu? Yo'q, men bu fikrga qo'shilmayman. O'lim jazosi endi misol uchun shaxsda har doim saqlanib qolish kerak. O'zini himoya qila olish, o'zini himoya qilishiga va kerak bo'lsa unga tuhmat qilingan bo'lishi ham mumkin-da. Men Amerika zo'r ulka demoqchi emasman, prosta fikringizni bilmoqchiman. Eng demokrat va liberallashgan jamiyat deb hisoblangan AQShda ham o'lim jazosi bor. Nimaga ular masalan bu nuqtai nazardan qaramaydi? Yo'q, farqi nimada demoqchiman? Sud tizimiga ham bog'liqda. Masalan, bizdagi sud tizimiga ishonch masalasi. Amaldorlarda o'zlari ham ishonmaydi. Amerikada ham o'lim jazosi, lekin deyarli qo'llanmaydi menimcha. Qo'llanadi, juda o'ta ketgan darajalarda, men boya yuqorida aytib o'tdim. Hattoki mana o'shanda ham 300 yil, 400 yil qamoq beradi, o'lim jazosi qo'llanmaydi. 2014-yilmi bitta o'zbekistonlik terakt qiluvdi, KAMAZda bosib ketgandi. O'shanga ham o'lim jazosi belgilanmadi. O'lim jazosi berish uchun sudyalar hammasi yakdil bo'lib qabul qilish kerak, shunday nimasi. Korchida manyak, juda qiyin. Manyaklarga o'lim jazosi beradi, skorevsiyo, shunaqa holat. Seriyali o'lim bo'lishi mumkin. Seriyali. Chunki ko'rmaganman, yaqin orada ko'rmadim, o'lim jazosi bergan. Masalan, Chikatiloga o'lim jazosi bergan bo'lardi, aqsh 100% demoqchimanda, shunaqa holatlar. Ha, endi 50 dan ortiq odamdi. Da. Shu yerda yana bitta aytib ketish kerak. Oxirgi paytda ko'p Amerika filmlarini, chetdagi boshqa huquq tizimidagi filmlarni ko'ryapman-da, ularda sud tizimi boshqacharoq ishlaydi bizdan ko'ra. Pristav bo'lgan, sudebni pristav. Ha, ularda nima bor? Juri bor. Ya'ni oddiy odamlardan o'qituvchi, kengashchi, shunaqalardan kelgan. Masalan, hozirgi aytayotganimiz, bitta xatti-harakatni firibgarlikmi, o'g'irlikmi? Shu yerda o'zida ikkalinglar tortishib qolinglar, masalan, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshab turib, bizni sud tizimi qanaqa qaror qabul qiladi? Hukm chiqaradi. Masalan, bitta odamni turtib yubordi deylik, masalan. O'shani qaysidir jinoyatga tushadi, deyilyapti. Sud unga baho beradi, tushadi bu xatti-harakat deydi, mana dispozitsiyasida ta'rif yozilgan, shu nima ramka bor deylik, o'shani xatti-harakati shu ramkani ichidagi nima shunga tushadi, mos keladi, harakat ichadi, ha, tushadi deydi, hukmni o'qib yuboradi. Amerikalarda anglosakson huquq tizimida bunaqa narsa yo'q. Ularda juri ko'radi, nima sudya faqat holatga raislik qiladi, so'z beradi, boshqa qiladi, e'tiroz bildirsa uni qabul qiladi yoki nima qiladi, tartib saqlab turadi. Prokuror bilan advokat ham ular hayot uchun gapiradi, sud uchun emas. Ular uchun, ha. Ular uchun ko'proq ta'sirli qilishga harakat qiladi. Keyin aytaylik bir 15 kishi o'tirsa, misol uchun, bu odamni xatti-harakatini advokati unga tushmaslikka harakat qiladi, kvalifikatsiyaga tushmaslikka harakat qiladi, har xil nimalar qilishadi. Manipulyatsiyalar qilishadi, boshqa qiladi, bu taraf prokuror yoki hattoki qoralovchi tarafda advokat ham qatnashishi mumkin ularda, advokat yollaydi prokuratura o'zi. Ular ham buni jinoyatchi ekanligiga urg'u qaratadi. Oxirida keyin juri bu jinoyat qilganmi, qilmaganmi? Oxirida bunday qarasangiz turadi-da, o'qib beradi bir kishi. Vinoven или не виновен deydi, masalan. Guilty not guilty, masalan, ingilizchasida. Agar aybdor deb topadigan bo'lsa, undan keyingi protsedurani keyin sudya qiladi, aytaylik, mashincha yil, mashincha nima u yoqini qo'yib oladi. Lekin aybdor emaslik holatiga baho beradigan
masalan davlatni xodimi unga baho bermaydida, tushunyapsizmi? Chunki u xolis sifatida ko'rilmaydi bu narsada. Ming sudya bo'lsa ham, chunki bilamiz, agar davlat xodimini qo'liga tushib qolsa bunaqangi narsa. Ertaga jurnalist, siyosatchilar ishlashdi. Ikki xil shaxs qilgan, bittasi jurnalist qilgan, aytaylik, jurnalistga 15 yil, bunga aytaylik 4 yil berib qo'yish mumkin, yoki albatta adliya nimasi bo'ldi-yu, 3 yilmi ozod uyqomog'i berib qo'ygan ekan, uyqomog'ini shartlari bor ichida, masalan, alkogol ichmaslik, hududidan chiqmaslik, internetga kirmaslik. 12 faqat kechqurun 12:10 dan keyin chiqmaslikmi, shunaqa ekanda. Agar bu xat harakatni oddiy odam qilgan, mukofot ekan-ku bu. Bu xat harakatni boshqa odam qilgan bo'lganida, masalan, bironta blogermi, jurnalistmi qilgan bo'lganda, bu ana ozodlikdan mahrum qilish berilgan bo'lardi yoki ozodlik cheklash berilganda ham ko'proq va buni internetdan foydalanmaslik, hali muayyan huquqdan mahrum qilish degan jazo ham bor. Blogerlik qilishdan nima qilish, tiyilish, jurnalistik faoliyatni to'xtatish, faoliyat bilan shug'ullanish taqiqlash, kechqurun chiqmaslik, hududidan chiqmaslik, alkogol ichmaslik, har xil joylarga bormaslik, shunaqa narsalarni hammasini buket qilib bergan bo'lardi-da. Tushunyapsiz, mana oddiy misol. Meni qarashim bo'yicha shunaqa. Shunaqangi qarash bo'lmasligi uchun Amerikada buni bu vakolatni olib juriyga bergan. Oddiy odamlardan tuziladigan tarkibga bergan. 2000 yildan boshlangan bu narsa ularda. Boshidan beri. Menimcha boshidan beri shunaqa bo'lsa, Anglo-Sakson huquq tizimi endi buni nimasi markazi endi Angliya. Angliyada. Angliyada sud bu parlament darajasiga yetkazilgan. Misol uchun o'zlarining bosh vazirini ham nimasini bekor qilib yuborishi mumkin chiqargan qarorini. Men bitta sud ishini ko'rdim. Hukumat chiqargan migratsiya bo'yicha chiqargan bitta qarorida hamma sudlar boshqacha talqin qilib, boshqacha qo'llab kelishganda, keyin bitta sud advokat oxirigacha harakat qilganda, endi migrantlar puli yo'q bo'lgan uchun kuchli advokatlar ham yollamaganda, bitta advokat chiqqan, tekinga qilaman men deganda, haligini oxirigacha harakat qilib, o'sha adashmasam Judymi, Judy case deyiladi. Oxirigacha harakat qilganda nimani qonunda noto'g'ri talqin qilinganligini keltirib, bitta ayolni, Afg'onistonlik bitta ayol o'qituvchini qizlarga dars bergan uchun jamiyat tomonidan bosimga uchrab Amerikaga qochib ketgandi. O'sha xatti-harakatini siyosiy bosim darajasida nima qilgandi? Izohlagan. Ungacha bunaqangi narsalarni siyosiy bosim deb hisoblashmagan. Bu holatda tushuntirib boshqa qilganda sudyalar aytyapti. Shu kungacha sud qarorlari chiqqan bu bo'yicha bunaqangi ishlarda sud nima siyosiy qochoq deya olmaymiz buni desa, advokat siyosiy qochoq deyilishi mumkinligini tushuntirib bergan. O'shanda sud qarori qabul qilingan, undan keyingi hamma sud qarorlari endi mana shu sud qaroriga asoslanib chiqariladi. Ya'ni bu holat siyosiy qochqin maqomiga asos bo'ladi degan. Misol uchun ularda sud qarori chiqqandan keyin bu qonun kuchiga tengdi. Yaxlit deganda sud tizimi, sud qarorlari ayniqsa bir-biriga nisbatan. Masalan, AQShdagi hozir pristav nima kengashi deyiladimi o'zbekcha, qanday tarjima qilinadi u? Menimcha shunday deyish. Jamoatchilik kengashimi? Jamoatchilik kengashi. Mana shu jamoatchilik kengashi bilan bog'liq maslahatchilar deyilishi. Bizda ham bor maslahatchi, ikkita yonda o'tiradi. U endi Da. Qo'g'irchoq qilib qo'yib. U yo'q, rostdan ham nimadir vaysa bajaradi ular o'zi. Ha, ular ham endi o'zi nima, lekin sudyani aytgan bo'ladi endi. Ha, hamsir bosib turishi. Hech kim ularga qarab gapirmaydi ham. Da. Turib savollar ham berib qolishadi ba'zida. Nima berishadimi? Berishadi. Men tirik odamlar bo'ladimi o'zi? Men 7 oy davomida bitta protsess qatnashganman, 7 oy davom etgan. Biror marta lekin o'shalar turib gapirmagan. Yo, men mana Jamshid Kenjayev ishida mana og'rimda urib o'ldirib tashlashdi-ku. O'sha ishda boshdan oxirigacha qatnashganman. Shunda advokat sifatida emas, lekin paytda advokat emas edim, jurnalist faoliyatida yurardim. Aynan sud ishlarini yoritish bo'yicha o'shanda maslahatchilar har safar savol berishar edi. Endi bittasi mahalla komiteti raisi, qayerdadir bittasi shunga o'xshagan odamlar edi, lekin savol berishar edi. Lekin shunaqa ming faol bo'lgan taqdirda ham baribir juri ishini qilib bera olmaydi-da ular. Da, vakolat nuqtai nazaridan baribir cheklangan bo'ladi. Shunaqa alaqada, suitsda
Suits ham shunaqa-ku. Force major serialni aytyapsiz. Yo'q, anaqa Suits o'zbekcha nima bo'lar? Force major-da o'sha ruschasi Force major, o'zbekchasi kostyum shimlar bo'lishi mumkin. O'sha kostyum shimlarda ham o'sha jamoatchilik kengashi qarab gapiradi-ku. Hamma filmda shunaqa. Qarab qarab sudyaga emas, spektroz manipulyatorda. Ularga qarab asosiy shularda aldashim kerak. Ha, shunaqa. Yo'q, men qarang, Chicago protsessida tanishmisiz Chicago protsessi bilan? AQShda bo'lgan. Vietnam urushini to'xtatishga harakat qilganim yo'q hali, lekin nimada o'tirgachidan keyinmi? O'tirgachidan oldin bo'lgan bu narsada. Xullas, qarang, jamoatchilik kengashini ham baribir ularni hozirgi tizimini uni ham mukammal deb bo'lmaydi. Chicago protsessi uni juda zo'r ko'rsatib berganda qanaqa, ya'ni u yerda Chicago protsessida Nixonni nimasi juda xohlaydi, что mitingga chiqqanlar aybdor bo'lishini. Nimaga? Chunki Nixon davrida bo'ldi bu miting, Nixon endi kelgan vaqti bo'ldi bu miting. Prokuror, eski prezident davridagi prokuror bu ishda davlat aybdor deydi. Mitingda provokatsiya qilgan davlat nimalar deb davlat aybdor qilib ko'rsatdi. Adliya rahbarimi deb shunaqa adliya boshqarmasi davlatni aybdor deb chiqqan xulosasida. Keyin tizim shunaqaroq, prokuratura shuning ichida adliyani. Adliyani bo'shatib yuboradi, boshqa odam olib keladi i protsess ularga nisbatan ish qo'zg'atilmay qolgan turgan vaziyatda birdan ish qo'zg'atib, birdan sud bo'lib ketib qoladi. I bunga siyosiy qilinyapti bu narsa deb advokatlar urg'u berishni xohlaydi. Endi nimaga olib kelaman? Jamoatchilik kengashi bor-ku. Birinchi nimani o'zida yo'q, birinchi sud jarayonining o'zida yo'q jamoatchilik kengashi odamlarni boshini qimirlatishdan o'sha yerda o'tirgan odamlar boshidan qimirlashdan boshqa narsadan bilib qolishadi kim qanaqa pozitsiyadaligida. I miting o'tkazib mana bu yerda aybdor deb ko'rsatilayotganlar tarafdori bo'lganlar birdan aniqlanadi, chunki ular advokat chiqqan vaqtda ular boshqacharoq reaksiya qilayotgan bo'ladi. Har xil bahonalar bilan ular hammasi olib tashlanadi. Bilasizmi, bundan siz aytganday mukammal qilishni iloji yo'q. Eng haligi aytadi-yu, unga ham baribir siyosat xohlasa aralasha oladi. Sudga любой jamiyat baribir xohlasa agar aralasha oladi. Agar siyosiy tus berilgan bo'lsa jarayonda. Men shunaqa xulosa bo'lib qoldim endi, bilmadim. 100% nimaqa xolis qilishi boshqasi qiyin masala. Nisbatan lekin o'shaning uchun ham sud bitta instansiyadan iborat bo'lmasligi kerak. Masalan, bu instansiyada bo'layaptimi, jurilar ko'ryaptimi? Norozi bo'ladigan bo'lsa apellyatsiya instansiyasida ko'rib chiqish kerak. O'sha men migratsiya bo'yicha hozirgi aytgan misolimdagi pretsedent ham apellyatsiyada hal bo'ladi. Birinchi instansiyada bo'lmaydi. Birinchi instansiyada sudya aytadi, yo'q deydi, gap yo'q deydi, sen deydi nima qilgansan, bosimga uchragansan, haqiqiy ayollik timsolisan deydi. Lekin meni vakolatimda yo'q bu narsani seni nimani siyosiy maqom sifatida belgilashga tayyor qiladi. Keyin bitta joyidan topib olib turib, keyin apellyatsiyaga beradi. Bizda apellyatsiyaga bersangiz, qabul qilinishi oson, apellyatsiya instansiyasi tez ishlab sud jarayonlari yana boshlanadi. Ularda qiyin, lekin apellyatsiyada qabul qilmasligi ehtimoli katta. Aniq bitta zatsepkasini topib olmasangiz, qiyin masala apellyatsiyada ko'rilishi, lekin ko'rilganda ham juda kuchli ko'riladi-da sudlar. Juda uzoq davom etadi sudlar. Mana bizda aytaylik 2 oyga qolmasdan sud hal qilinadigan bo'lsa 2 oy, 3 oy. Ular 1 yildan oshib ketib qoladi. Shilab mana o'sha haligi ismini eslamayapman, Sayfullomi degan haligi terakt qilgan, mashinada bosib ketgan traktda. Fakt aniq bosib ketgani. Ha, 10 yilmi davom etdimi shu sud? Oxirida uzoqda. Qacha fakt u urib ketgani, tam o'sha ishni qilgani, tip videolari bor. Hamma 200 yil beramizmi, 300 yil beramizmi? U qonunda anaqasi silishkim anaqada ularda muhim. 200 yil bilan 300 yil bersa, bizlarga bezarazichada tuyulaveradi, baribir 200 yil yashamaydi. Ular uchun muhim, lekin bu kesga nega 300 yil berildi? Nima uchun anaqa? U yerda menimcha o'lim jazosi yoki nima? Uni ham menimcha qattiq harakat qilishda adashmasam. Chunki jamiyat shunaqa xohlatdi, o'ldirish kerak bo'lmadi. Pozitsiya menimcha qanaqa, mani pozitsiyam bu borada, ya'ni Yevropa yoki biz Anglo-Saks deyotgan nimamiz, ularning sud tizimi da zo'r, когда biz qachonki biz qanaqadir maishiy yoki umum jamoat nuqtai nazaridan qaralgan sud jarayonini haqida gapirsak, ya'ni siyosiy emas. Siyosiyda ular ham xuddi o'sha, ya'ni ular ham o'yin qiladi. Lekin qiyinda bizdan ko'ra. Bizda mana bitta nisbatan-da qiyin. Sudyani o'ziga telefon qilib qo'ysa bo'ldi, masalan, aytib yo'q, chaqirib turib kattaroq tashkilot. Ular nimandir baribir isbotlash kerak-da, nimandir ular, to'g'rimi shunaqa? Masalan,
bitta odamga sudyat ham bo'lay, ularni davlatda odam deyotganda-da, endi to'g'ri xolis deb ko'riladi boshqa qilar, lekin bari davlatda odami, byudjetdan moliyalashtiriladi. Va uni bir og'iz, bitta og'iz gap bilan nima qilib ketish mumkin, ha, unga bo'ldi, masalan chiqarasan, tamom deyish mumkin. Masalan, shunaqa taraflarni ko'radigan bo'lsak-da, masalan, korrupsiyaviy hukumat bo'ladigan bo'lsa, sudyani biz holatimizda boshqarish osonroq. Lekin ularda masalan 20 ta juriyni bittami bitta hammasiga aytib chiqmaydi, mana qilasan, mana qilasan, mana qilasan deb chiqmaydi. Bittasi baribir qaydadir vaqtida aytib qo'yadi. Lekin yaxshi tomoni ham bor-da, anaqalar jamoatchilik kengashi ko'p manipulyatsiya qiladi, masalan. O'shanda ham har bir spektr necha marta aylab ketadi hammasini jamoatchilik kengashini. Sudya ham biladi. U bo'lgan voqeami film? Yo'q, serial. Serialku. Asan misol uchun aytyapsan, to'g'ri? Ha, masalan, jamoatchilik kengashini aldaydi, manipulyatsiya qiladi ham-da. Endi odatda bunaqangisi. Anaqa borki, ruhlanib bo'ladi. Anaqa Saul Goodman bor edi, Better Call Saul bor, anaqa Breaking Badga prequel, nima deydi shuni? Chiqilgan advokat bo'ladi. Prям anaqa qonunni ichidagi chetkot bo'ladi-da u. Jamoatchilik kengashiga kelib, masalan, oilasi yo'q odamni olib kelib, mana bu odam oilali, shu Amerikada yashaydi, bu Amerika uchun jon kuydiradi bu narsa deydi. U o'zi narkobaron bo'ladi u. Tushunasizmi? Endi bitta narsa. Ochib ketib qoladi-da shuni. Bunaqa filmlarda ko'rganda albatta endi bizga o'xshagan yuristlar, advokatlar ruhlanadi. Lekin ularda sud tizimi sal boshqacharoq bo'lganligi uchun, bizning sud tizimi boshqacha bo'lganligi uchun odamlar filmda uni ko'rganu bizdan shu narsani talab qilishadi. Masalan, sud jihatiga bitta nima to'xtalaylik-da. Masalan, bittasi o'tgan safar ham aytgandik, Ishani degandaqa advokat kerak menga deb kelganda, u qanaqa ekan desa, janjallashadigan sudlarda to'plan, unaqa narsa bo'lmaydi. Sudda aniq konkretni gapirishingiz kerak. Masalan, nari tomon turib rosa gapiryapti, buni yomonlab tashlayapti, masalan, klient turibdi. Bir o'zi aslida bir ikkita argument atrofida aylanib, buni ma'lumot qilaveryapti. Faktlar yo'q, aniq konkret argumentlar yo'q, lekin gapi faqat ma'lumot qilib, buni yomonotlik qilib boshqa qilyapti. Indamay turibsiz. Keyin kuchli advokatlar, masalan, endi nutqi kuchli bo'lmasa ham, ta'sirchan nutqi bo'lmasa ham, kuchli yurist odam shunda turadi, ikkita o'shanga qarshi dalilni sudga taqdim qilib 2 minut ichida. Mana bu mana hujjat, mana deganiga mana hujjat bo'ldi. O'tirsa, o'zi ashim bilan hal bo'lib ketishi mumkin. Lekin bu una deb o'ylamaydi. Tushunyapsizmi, advokatni? Men buni pulga olganman deydi, bu deydi men uchun kurashmayapti deydi. Gapirish kerak turdi. Mabodo o'sha joyda bitta qanaqadir joy chiqib turib, bunga sal bo'lsa ham ziyon holat bo'lib qaror chiqib qoladigan bo'lsa, advokatni ayblaydi. Seni deb shuna bo'ldi. Lekin bu advokat to'g'ri xatti-harakat qilgan yuridik tomonlama. Ko'pchilik uchun hali turib tashlashingiz kerak-da, battle bo'lish kerak, tushunyapsizmi? Shunaqa narsani xohlaydiganlar bor. O'shaning uchun advokatlar ham iloji yo'q, endi turib sal tortishib nima qilib qo'yishadi sal o'xshatib bunga. Lekin eng qizig'i, agar to'polon qilib ketsangiz, buni klientingizni yoki yoqadigan advokat bo'lish uchun faktlarni ham beryapsiz, chiqib ketyapsiz, nimaga sen buna deyapsan, buni bu yaxshi odam, u bu deb bunaqa oldi qochdi gaplar bo'yicha ham tortishaversangiz, sudyaga yomon ko'rinadi. Sudya aytadi, og'ayni deydi, bu gapiraveradi deydi, bu bitta xola deydi, mahalladan kelgan deydi, sen deydi, sen bilan biz yuristmizu deydi. Yuridik taraflama gaplashaylik, yurist gapini gapirgin deydi deb bu narsa yana klient oldi obro'si tushib ketadi-da, tushunyapsizmi? Sudya deydi, tanki berib tashladi, boshqa qilib tashladi. Bir tingilmadi advokat olganman o'zi deydi. Masalan, man to'g'risi o'zim sudga uzoq vaqt davomida ishonmay kelganman, bu 7 oylik protsess edim-ku, qatnashganman. O'shandan keyin ikkilanib qolganman, shu hurmatim oshganmi sud tizimimizga, advokatlarga ham. Nimaga? Chunki masalan qara, hokimida qaysi tumaniki hozir esimda yo'q-da, hokimning o'g'li tez yurib video chiqib ketdi, bilasizmi? Kim bor urushgan u. Urushgani ham alohida chiqqan. Urushgan chiqqanda. Karenka chiqargan. O'sha vaqtda repostda boshlagandim, protsessda qatnashdik, keyin daryoda o'tgan vaqtim ham davom etgandimda borishdi. U tayoq yegan-ku undan ota o'g'il. O'shalar tipi juda qo'qlashgan, shu bu ochiqcha bo'lishini. Noman boshdan aytganman, shu men sizlar bilan faqat sizlardan emas, ulardan ham olaman uzoq deganmanda. No ulamam bilan aloqada bo'lib turardi. No ular qanaqa aloqada bo'lib turardi? Men ulardan uzoq so'rasam, sarazib berishadi.
Zo'q kerak emasmi telefon qilishardi? Yo'q. A ular bilan qiynalardim boy, hokimni, o'g'lini, do'stlari ular bilan qiynalardim, men olardim ulardan. Kam gapirishardi, nima qilay? Keyin xullas protsess. Zo'q so'rang. Berishi ularda ishi. Da, da, da. Bermasa bermadi deb chiqaradi. Men vijdon molda g'alati bo'lardim, shu ular ko'p menga aloqaga chiqayotganda. Nima mayli. Xullas, men sudda birinchi o'tirgan vaqtlarim, xullas, advokatlar boshida 2 edi, 3 bo'lishdi keyin. Boyki tayoq yegan ota o'g'il bor-ku, advokati. Bitta edi. Jabrlanuvchidan. Jabrlanuvchida, jabrlanuvchi. Aslida bilasizmi, sud protsessi qanaqa boshlandi? Ular jabrlanuvchi bo'lib boshlamadi, ular ayblanuvchi bo'lib boshladi. Ayblanuvchi. Olmaliqda hokimni o'g'lini advokatlarni. Yo'q, yo'q, qaraman, hozir tushuntiraman. Hokimni o'g'li bu vaziyatda jabrlanuvchi bo'lib qatnashdi. Urgan o'g'li. Boshida. Boshida. Aboyek tayoq yegan ota o'g'il jabr ayblanuvchi bo'lib qatnashdi. O'sha ota o'g'ilda advokati boshida 2 edi. Keyin 3 bo'ldi. A hokimni o'g'li i do'stlari hokim o'g'li вообще u nima bo'lgan? U guvoh bo'lib qatnashdi. Uning do'stlaridan bittasi nimada bo'ldi? Nima deydi? Jabrlanuvchi bo'ldi. Qolgan ikkitasi nima bo'yicha o'tib ketdi? Nima deydi? Administrativniyga o'tib ketdi ular. Ma'muriyga o'tib ketdi. Da, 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 ma'muriy. A do'stini bittasi jabrlanuvchi bo'ldi. A uni o'zi guvoh bo'ldi, tushunyapsizmi? Hokim o'g'li o'zi guvoh bo'ldi. Xullas, boyagilar advokatlar bitta narsa aytmoqchi edim. Uchta advokat umumiy hisobda 3 marta sudyani almashtirtirdi. 2 marta, ya'ni 3 sudya 7 oy davomida protsess. Birinchi sudya chiqdi, po fakto gapirib tashlayapti, sud nimagadir baribir uni tarafini olayotgandek ko'rinyapti. Juda nima aktiv ishlashdi. Ikkinchi oyda uje boshqa sud chiqayapti-da. Uchinchi oyda kelgan sud delani ko'rib chiqdi-da. Uchinchisi. Sudya-da. Uchinchi sudya. Delani ko'rib chiqdi. Boyagi boshda birinchi oyda kelganini pokazaniya bergan odamlar bor-ku. Qayta chaqirtirdi. Davay qayta chaqiringlar dedi. Kengisida keldi. Ular uje boshda gapirgan gapni boshqa gapni gapirishni boshladi. Keyin prokurorga qaratdi. Nima bu maynavozchilik dedi. Polnostyu boshqatdan o'tkazilinglar tergov dedi. 2 oydan keyin qayta bo'ldi-da, keyin sudyalar ham bor. Tergov qayta o'tish jarayonida qanaqadir bo'ldi, u ikki tomon kelishib oldi keyin. Mashka esda ham bor. Hech kim qamalmadi, hech kim qamalmadi. Guvoh bo'lib turibdi-da boshda, keyin ayblanuvchi ketadi-da. Yomon ko'p shunaqa narsa. Guvoh hokimning o'g'li bilasizmi? Hokimning o'g'li 3-chi sudya vaqtida, 3-chi sudya keldi-da, hokimning o'g'lini ayblanuvchi u hal qilmadi. Protsess shunday shakllanib ketib qoldiki, boyagi o'tirganlar, qaro jabrlanuvchi qolmadi u yerda. Hamma ayblanuvchi bo'lib ketib qoldi. I sudya aytibdi, nima bu klaunada deyapti-da. Tushunyapsizmi? Qani jabrlanuvchi kim unda buyurdi deyapti-da. Prokuraturaga aytibdi, nima qildinglar sizlar deyapti. Jelani qayta qil, shunaqa so'zma-so'z shunaqa deyapti-da. U jahli chiqib ketyapti, sudya ham bilinib turibdi-da. I men hayron qoldim-da, shu bo'yik advokatlar shu darajaga olib keldi. Ya'ni sud tizimi tushunyapti, men sudya ayibla olmayapti. U sudya ayibla olmayapti. Oxirida qanaqadir normalniroq sudya ham beryapti. U odam bilasizmi? Rasmiydan ko'ra jizniroq ko'p gaplashyapti u odam. Hayotiy gapirishi ko'proq hayotiy sudyani. Kerakli payt rasmi kerak. Xullas shunday bo'ldiki, ish qayta qilinadigan bo'ldi. Hech kim qamalmadi, o'zaro kelishib degan ular. No, men bu yerda meni dunyo qara meni pozitsiyam bo'yicha, qarashim bo'yicha уже hozir ikkita aybsiz odam qamalib ketishdan to'xtatib qolindi. 7 yilga ketardan o'kalasa ham, ota o'g'il. Endi ketib qolganlar qancha? Ketib qolganlar qancha? Qanchasi ketib qolgan? U jamoatchilik nazoratida sud bo'lgan bu tim bo'ldi. Bu ochig'ida da, daryoda nimada berib borar deydi. Sudlarda sudlar juda ham ochiq bo'lish kerak-da. Masalan, rivojlangan jamiyatlarda sudlar xuddiki bir odamlar kelib vaqtini o'tkazadigan, o'zini masalan kutubxonalarga o'xshagan, saviyasini oshiradigan joy sifatida qabul qilinadi, jamoatchilik joyi hisoblanadi. Ya'ni siz borib ko'rishingizmi, nima bo'layapti, qanaqa bo'ladi? Masalan, hali sudya bor edi-yu, mashhur sudya, adolatli sudya deb ishlaradi. Qara, ana Instagramda chiqadiganmi? Ha, ma'muriy nimalar bo'yicha, yo'l harakati bo'yicha nimalar chiqdi. O'sha sudlarda ham o'zi umuman nimaga ham yozadigan bo'lsangiz, misol uchun YouTube ga ham masalan courts deb yozadigan bo'lsangiz, court trial deb yozadigan bo'lsangiz, chiqadi. Shunaqa ochiq o'shanda sudlarda ko'rsangiz, mana nimadan buyog'ida taraflar o'tiradi, bir taraf, ikkinchi taraf sudya olib boradi. Juri bor. Orqada odamlar nima bo'lsa bo'layotibdi, kirib chiqib boshqa qilyapti. Chunki bu sud, bu xalq to'planadigan, xalq o'tiradigan joy. Tushunyapsizmi? Odamlar kirib turib, o'ziga umuman aloqasi bo'lmasa ham orqada o'tirib, sudni ko'rib, advokat nima deyapti, sud qanaqa
masalan aytaylik kimdir bittasi pistondaqa deb qolsa, sudya zamichaniya berishi mumkin, unaqa emas, manaqa tutgan o'zingni deb. Odamlar sudda o'zini qanaqa tutishni o'rganadi, qonunchilik qanaqa ishlashini o'rganadi. Shuning uchun sudlar bu bunday aytganda xalqni adolat uyida endi. Shuning uchun bunaqa joyda ko'proq odam bo'lishi kerak i jamoatchilikda ochiq bo'lishi kerak. Bizda men o'ta kulgili holat sifatida qabul qilaman sudyalarni. Nima qiladi? Kirsa kamera bilan kirsa, korrektda kamera bilan kirsa unga ham noto'g'ridi. Biz qonunchiligimizda raislik etuvchining ruxsati bilan deb qo'ygan. Sudya yo bu deydi, keyin ommaviy axborot vositalariga noto'g'ri taqdim bo'lib ketib qoladi deydi. Sudga bosim bo'ladi. Mana ham bir marta kiritishmagan, shunaqa deb kiritishmagan. Men aytdim, ochiq sudku degan. Noto'g'ri kiritishmagani. Men oliy sud orqali keyin so'rab kiruvdim-da. Kamerani yoqib qo'yishdi. O'zasida sizni kameraga ruxsat yo'q, men ruxsat bermayman deyish huquqi bor sudyada. Lekin siz chiqarib yuborgan noto'g'ri bo'lgan ekan. Umuman noto'g'ri bo'lgan. Ishchi bo'lmasa siz erkin tinglovchi sifatida o'tirishingiz kerak ochiq sud bo'lsa. Kamerani yoqmayin, yo'q. Har xil keyin bizga bosim bo'lib ketadi, boshqa bo'lib ketadi. Odamlar har xil talqin qilvoradi, boshqa qiladi. Bizni qarorimizga ta'sir o'tkazadi deyishadi sudyalar. Kulgim qistaydi hali joyda. O'l bundan ko'ra sudya bo'lmasdan. Bilasizmi, masalan, rivojlangan jamiyatlarda bitta sud keys ketyapti. Hammani diqqat markazida bo'lib turgan paytda gazetalar nima desa yozib tashlaydi. Hamma o'zicha versiyalarini. Bizda hali suddagi, tergovdagi nimani taxmin qilish mumkin emas deb turib, bunga javobgarliklar belgilab tashlashganda, ularda hamma bu manaqa ketyapti, ertaga manaqa bo'ladi shekilli deb jamoatchilik orasida hamma gazetalarda yozib, hamma jurnalistlar har xil fikr bilan yuristlar chiqib turib, bu manaqa deb boshqa yurist aytishi mumkin, bu yerda manaqa xatolik ketib, bu ertaga manaqa bo'lib qolishi mumkin, muhokama ketaveradi. Lekin sudga bu narsani ta'siri bo'lmaydi. Masalan, hech qachon qaysidir sudya bunday qarab turib, bitta masalan Boston Times degan gazetada yinotosh qiladigan gumon. O'lim, buni falonchi o'ldirgan deyapti. Deb turib, bo'ldi, o'ldirgan ekan deb ketib qolmaydi. O'zi eshitgan-ku, shayapti o'zi ham. Ha, palonchini qotil deb taxmin qilishyapti, demak, qotil shekilli rostdan, demaydi. U asosiy mas'uliyatdagi odam, u ko'chadagilar nima desa gapiraversin. Ommaviy axborot vositasi muhokama qilib, jamoatchilik nazoratida turursin bu narsa. Lekin asosiy qarorni u beradi. Masalan, Hindistonda ham, mana biz kelar ko'p hind kinolarida, Meksika kinolaridan ko'rib turib, advokat shunaqa bo'ladi deb o'ylab qo'yganda, o'sha kinolarda ko'radigan bo'lsangiz, shunday sud chiqsa, jurnalistlar to'planib ketgan, haligi ayblanuvchini maydonga olib ketishgan, sen qilgansan deb hamma narsalar nima qilgan, baqirgan, boshqa qilgan, shunaqangi narsa. Sud jarayonlari shunaqangi holatlar keltirib chiqaradi, effektlar har xil. Biz napijonni juda kuchli ham bizda. Yo, bizda qattiq o'yinoq. Yo, ha, bizda shu oddiy narsaga ham yo jamoatchilik bosim bo'lib ketib qolish mumkin. Sudya degan mantiya kiygan odam kimdir yozgan. Shu odam gapirsanglar bosim bo'lib ketavermaydi-yu unga. U nima qilib sudya bo'lib o'tiribsan bo'lmasa. Nima? Haligi bitta serialda ham aytgan edi. Sen palondakaga deb savol beradi-da. Savol bersa, nimaga men bu savolni beryapsiz? Gazeta o'qimaysizmi? Gazetalarda berganman-ku deydi-da. Shu gapni hamma joyda meni gapim chiqib ketdi-yu desa, gazetalarga qaraydigan bo'lsa, sen allaqachon qamalishing kerak. Ya'ni bu degani biz gazetaga qarab turib qaror chiqarmaymiz. Mana shu yerda gapirasan, shu seni gaping bo'ladi. Chiqib televideniyada 1000 ta gapirganing bilan yoki jurnalist yoki gazetalarga 1000 ta gapirganing bilan shu narsa bo'yicha. Mana shu yerda biz uchun alohida bu sudebniy protsess. Bu yerda gapirasan asosiy gaping. Biz unga qarab o'tirmaymiz. Mana shu rasmiy ogohlantiriladi. Masalan, sen agar yolg'on ko'rsatma beradigan bo'lsang, shunaqa jazo olasan deb. Shundan keyin aytgan gaping biz protokolga kiritiladi, mana shu rasmiy tus beriladi. Ungacha sen nima desang gapirib yuraverasan ko'chada degan gapni aytadi. Men o'shanda ta'sir qilgandi menga. Studentlik paytimda adashmasam, hech sudlarda shunaqa bo'lar ekan deb. Nima deyam, masalan, mana bizda Shastriymi degan mana bu hind bosh vazir nima bo'lgan, o'shani kinosini ko'rganmiz, sud jarayonlari haqida. O'sha ishni ochishdi. Nima qilishadi? Jurnalistlar ham, advokatlar ham ishlashadi. O'shanda ham Toshkent nimadir voqeasi shumi? Ha. To'polonlar, boshqalar bo'lib ketadi. Lekin sudyalar ko'chadagi odamlar baqa chaqiriq qaramaydi. Yoki masalan, chet elda ko'p mana zo'ravonlik bo'yicha keyslar bo'lib qoladi. Masalan, ayol yo'q bo'lib qolsa, bitta sudda ham ko'rdim men yaqinda, kinoda ayol yo'q bo'lib qolgan, eridan
hamma shubhalanyapti. Erkigan deyapti. Butun davlat, mamlakat oyoqqa turyapti. Hamma hali ularning mitinglar bor, yozib chiqyapti. Bu odam qilgan jazolansin, boshqa qilsin deyapti, lekin sud butun mamlakat bu turib banner ko'tarib chiqdi, buni jazolab qo'yaylik endi demaydi. Qonun doira, qonun bo'yicha javob beradi, oldin isbotlansin buni aybdorligi, aybsizlik prezumpsiyasi, bu muqaddas huquq. O'zi professionalizm haqida gaplayamiz. Professionalizm, ko'chaga chiqib baqir chaqir qilyapti odamlar. Qovaraylik buni desa prokuror masalan, yo keling qamab olaylik desa jinnimizdan deydi. Nima bo'ldi? Bizimda biz bu yerda deydi-da masalan. Uchinchi hokimiyat mana shu yerda bilinadi-da u. Alohida hokimiyatligi sudda. Da. Men chiqarib yuborishim kelsa, mana bunaqa bo'lgan masalan, men kirganman, sud kiritmayapti sizni degan. Qarda ham kirib borganman, ichkaridan kiritishmayapti mani. Men aytganman, nimaga deganman? Shu yana borib so'rab kelaman dedi, sud yordamchisimi kimdir? Bordi-da, yana chiqdi-da aytdi, "Yo'q, sizga kirishingizga ruxsat yo'q" dedi. Bo'lmasa dedim, sudga boring-da dedim. Hozir akaga uzr dedim, bezovta qilayman, sud jarayonini olib qo'layman sizlarni dedim. Borib dedim, "Ayting" dedim, "Hozir ochiq sudga jurnalistni kiritmaganligingiz haqida jurnalist tipa sababini so'rayapti, ya'ni nima deydi? Asosda shu yozib berishingizni so'rayapti, ya'ni tam rasmiy ravishda, ya'ni protokolga kiritiladigan ko'rinishda yozib berishingizni so'rayapti va bu asosda u shu kiritilmay, mana shu asos bo'yicha mani kiritishmadi deb maqola yozar ekan deb ayting, menga tushuntirib berishsin dedim. Balki xato qilgandirman, bosimdek ko'ringandir, lekin men o'zim huquqimni talab qildim, ya'ni u ajrim chiqarib bersin menga. Ya'ni sud ajrimi bilan yopiq qilinadi-ku sud. Qonun bo'yicha sud ajrimi bilan chiqarib yuboriladi, nima deydi, OV vakillari, to'g'rimi? Men aytaman, o'sha ajrimni bersinlar deyapman, chiqarsinlar, protokolga kiritilsin u deyapman, men ketaman, muammo yo'q deyapman. Bo'lmasa men yozaman deyapman, shu meni ochiq sudga kiritishmadi deb. Keyin kiritdi sudya, kirdim, sudni boyagi, nima deydi, jinoyatchilar turib gapirayotgan joyga chiqardi mani. Gapiring, qarang dedi, siz yozgan narsalaringiz turmaydi, o'tdi, prosta turib. Prosta turibda, minbarda, minbarda turib turadigan joyda. Minbarda turib qo'ydilar mani, takoy, aytibdilar, siz deyaptilar, yorchingiz noto'g'ri deb hisoblaymiz, chunki bu yerda men gapirayotgan ba'zi gaplar, advokatlar, prokurorlar gapirayotgan gaplarni ham siz chiqarib boryapsiz. Siz ta'sir qilyapsiz. Tergov sirga men amal qilganman, nimaga? Men maslahat so'rayman, prokurordan ham, advokatdan ham so'raganman, nimalarni chiqarib olmayman deb protsesdan oldin. Ular menga kontakt shunaqa narsalar. Men sitatalarni chiqarardim. Sitatalarni. Aynan ish bilan bog'liq bo'lgan. Siz sud jarayoniga ta'sir qilib qo'yapsiz dedi. Kim aytdim, xo'p, haqqim bor-ku men yozish haqida deyapman. Yo'q dedi. Xullas dedi, endi faqat o'tirishingiz mumkin, shartsiz yoza olmaysiz dedi. Men aytdim, yopiq sudmi bu deyapman. Yo'q, yopiq sud emas deb. Yopiq sud bo'lsa ajrim bering, men shartsiz yozmayman dedim. Yana bir marta hozir menga nima qilsangiz dedi, ya'ni nima deydi? Nima bildirsangiz dedi, men sizga chora ko'rish bo'yicha qaror chiqarishga majbur bo'laman dedi. Keyin chim o'tirdimda 20 minut o'tirib qo'lim ko'tarib, "Ha" dedi, "chiqib ketmoqchiman" dedim, "chiqib ketdim", chiqib ketdim keyin. Ma'no yo'q, prosta o'tiraman u yerda, ochiq sudda shartsiz yoza olmas ekanman. Tanarsam. Sizning masalangizda bahsli joyi ham bor. Misol uchun guvohlar kiritiladi-yu. Guvohlar so'roq. Ism familiyasini aytmayman ularni. Yo, ism familiyasi emas. Hammasi alohida chaqiriladi. Bilasizmi, bir-birini ko'rsatmasini eshitib qolmaslik uchun. Siz uni borib turib saytda yozyapsiz. Ertasi kungi guvoh o'zini oldingi guvoh nima deganini biladi, shunga qarab tayyorgarlik ko'rib kelishi mumkin masalan. Unda ularni alohida chaqirishdan ma'no nima degan narsa borda. Shunaqa tarafini aytishadi. O'z aslida nimalarda boshqa bu ham to'g'ri, bu ham to'g'ri. G'arb davlatlarida lekin guvohlarda hamma narsada so'roq qilinadi. Mana shu narsani men hozir aytmoqchiman. Qarang, ularda qanaqa, bizda tergovda xatolik ketadigan narsa, tergovchi xolis shaxs sifatida tergov qilib, ishni sudga chiqaradi. Tergovchi sudda qatnashmaydi ham, prokuror qatnashadi. Da, chaqiriladigan bo'lsa tergovchi guvoh sifatida chaqiriladi sudga. Endi tergovda o'zi katta bir protsess. Tushunyapsizmi, oxirida qaror chiqariladi, boshqa qilinadi, isbotlash vositalaridan bittasi hisoblanadi. Endi chet elda nima bo'ladi? Rivojlangan g'arb davlatlarida ko'pida, anglosakslarda ayniqsa, tergovni o'zi sud jarayonida bo'ladi. O'shaning uchun odamlar bizda chalg'iydi, guvohni o'tkazib qo'yadi, advokat, savol bormi? Marhamat, advokat turadi, aytingchi, mana bunaqa bo'lyapti, bu bo'lsa nima bo'ladi? Ketdi prokuror,
yoki bu tarafdagi advokatlar, mana ikkinchi taraf, marhamat, savolingiz bo'lsa bering. U shunaqa qilib turib, sud jarayoni o'sha yerda o'zida tergov ketadi, tushunyapsizmi? Xuddiki biz surishtiruv bor tergovdan oldingi. Ushlab turib beradigan. Tergov xulosasi bo'yicha savol-javob berishadi bizada. Ha. O'shaning uchun bizdagi protsessual ramkalar ham noto'g'ri qurilganda. Da, chunki. Biz sudda yana sud tergovi bo'ladi alohida bizda. Boshqatdan so'rab chiqadi. O'sha tergovni qilgan doirada, siz aytganingiz ramka doirasida tergov bo'ladi. Agar qayerlardadir tergovchi xato qilgan bo'lsa, boshqa guvohlarni ham jalb qilishi mumkin, boshqa kishilarni, boshqa o'zgartirib olishi mumkin. Bizda bo'lgan protsessda o'xshaydi. Lekin o'shani boshidan qilinishi kerakda o'z aslida. O'shanda mana tortishuvchanlik yuzaga keladi. Ashu yerda o'zida hal qilinadi, sud bor, boshqa bor, nima bilan taraflar, advokatlari, prokurorlar tortishishadi. Berilayotgan savollar ham shu o'shanaqa bo'ladi. Bizda pastda hamma narsa nima bo'lganligi uchun mana shunaqangi holat kelib chiqqanda, lekin advokatidan qonolmay yuradi ko'pchilik. Ularda unaqa emas. Lekin eng asosiy narsa baribir o'sha sud protsessidagi to'g'rilanadigan narsalar ko'p bizda. Birinchisi juri, ikkinchisi mana shu tortishuvchanlik o'sha yerda o'zida bo'lishi kerak, sud tergovi va bizda sud nimalari sudyalarga nisbatan nima katta, obyom katta. Ish hajmi katta. Bir xil standart bor, butun dunyo bo'yicha standart bor, o'sha standartni aytaylik, mas misol tariqasida aytyapman. Bir oyda bitta sudya 5 ta ish ko'rish kerak bo'lsa, sud ish ko'radigan bo'lsa, bizda bilmayman nechta bo'ladi. Yo'q, men o'rtachasi 50 tami, 150 tami. Bir kunda 20 ta. Qarang, men statistikasini ko'rganman, sudlarni 2022 yil ko'rgandim. Ma'muriy bo'yicha minglab ko'rib yuborishadi. Men hayron qolgandim. Yo'q, ma'muriy endi oydami? Ma'muriy endi oson-ku. 650 ming shtraf, 300 ming shtraf devor uradi-ku, qiyin emas. Lekin mana fuqarolilardagi eng ko'pi menimcha ma'muriydan ham ko'ra fuqarolik bo'lsa kerak, 12 da o'rganib chiqish kerak bo'lgan narsalari ko'p. Ajrim, bajram, ishlarim fuqarolik bo'ladi. Ajrimlar, ishga tiklashlar, uy joy nizolari, meros. Shunaqa intellektual mulk. Shunaqangi nimalar o'n ko'p endi uni. Intellektual mulk ham fuqarolikda ko'riladimi? Bitta taraf fuqaro bo'ladigan bo'lsa, fuqarolikda ko'riladi. Ikkala taraf ham yuridik shaxs bo'lsa, iqtisodiyda ko'riladi. Qarang, men aytishdi, iqtisodiy sudlarda o'sha xuddi kinolardagidek tortishuv bo'ladi ikkita tomonlama. Sud ham, sud tizimimiz ham shu iqtisodiy sudlarda ancha yaxshi. Ozgina anaqani ko'rasan dedi hokim, boshqacha bir haqiqiy sudni ko'rasan deb. O'zafto bilan ancha monopoliya pastchi shunaqa bo'lgandi-ku, birinchi, ikkinchi protseslar, uchinchi, to'rtinchidan boshlab ancha monopoliyaning advokatlari chota juda rasmiy gapirishni boshlagandi. Birinchi, ikkinchi protsesda bir-birini yegandi ancha monopoliya advokatlari bilan o'zafto advokatlar. Ha, o'nasi shunaqa. Menda ham shunaqa bo'lganda, o'zim uni u gapi bilan men shunaqa tushundimki, bu taraf haq ekan. Bugun qaror chiqarardim. Seni deb sudni qoldiryapman-da, senga tushuntirib qo'yapman. Og'ayni, buni yana nima qilvorma degandek qilib menga aytyapti. Keyin men shuna deb tushundim-da, ha dedim, bu tadbirkor chotda yutkizadi shekilli dedim-da, o'zi haqiqatdan sudda ham uni advokat, ikkita kelgan advokat uni tiqib tashlashdi. Ya'ni haqiqatan nohaqam bo'lib chiqdi oxirida. Faktlarni hamma yo'q titkilashdi deb, boshidan titkilashdi. Keyin o'zim ham, buni o'zi nohaq ekan bu odam deb qoldim. Keyingi sud majlisida sud qarori chiqdi, buniki rad qilindi da'vosi. Lekin juda kuchli, men uchun haligi fenomenal sud bo'ldi-da, siz aytgandek. Sizniki ham hayron qoldim deyapsiz. Endi meniki unaqa uzoq davom etmagan, 3 martadan sud bo'lgan. Keyin shunaqa sudlar, advokatlar ham bor ekanda bizda ham dedim-da, keyin katta nima yurist nimalarim aytardi tanishlarim. Ya, iqtisodiylar kuchli deyishardi. Haqiqatdan o'zimni qarasangiz, iqtisodiy sudlarda savdo tursa ham u yerda bar kastom shimlar, o'sha suits, harbiy inspektorlar turgan bo'ladi. Chunki anaqa olsa shekilli, o'sha advokatlar ham protsent oladi shekilli ishdan. Hamma har xil kelishadi. Masalan, kimdir aniq fikseringli summa bo'yicha kelishadi qat'iy. Masalan, aytaylik, mash ishni ko'radida o'zi belgilaydi, ichki yerda qat'iy belgilangan mezon yo'q. Masalan, aytaylik, bitta advokat aytishi mumkin, men bu ishni 5 millionga ko'raman deyish. Masalan, hozirgi summani misol tariqasida aytibman. Boshqa advokatga borsangiz, narigi advokatdan kuchliroq 20 million deyish. Eng qizig'ini aytaman, 20 millionga men shunaqa xulosaga keldim, 20 millionga keladigan advokat bilan 5 millionga keladigan advokatni o'rtasida farq juda katta emas.
lekin o'sha ozroq klassni oshirganligi uchun ko'p narsa bo'lib ketadi sudda. O'shani hisobiga ham pretendentlari ko'pdir, ko'pligi uchundir, ya'ni ko'p ish ko'rganligi uchun ham. Yo'q, faqat gap unda emas. U ham bo'lishi mumkin. Siz ba'zan aytyapsiz, ya'ni o'pt tajribasi. Qanaqa vaziyatda qanaqadan chiqib ketishdi? Ha, tajribasi kuchli. O'zi agar sudya bo'lgan bo'lsa, sud ishlarida zo'r qatnashadi advokat. Oldin sudya bo'lgan bo'lsa. Prokuraturadan chiqqan advokatlar bo'lsa, tergovda zo'r qatnashadi. Bizlar shuna deyar edik-da, endi sudlarda ham yaxshi qatnashadi, lekin tergovda juda zo'r bo'lib olgan bo'lar. Aytmoqchi bo'lganim, mana baza siz aytgan bitta jihat, yondashuv ham bor. Masalan, ming bazasi kuchli bo'lib turib, ishga jiddiy qaramaydigan bo'lsa, u advokat yutqizib qo'yishi mumkin. Qarang, masalan, endi eng sodda savollar, допустим, men tergovga chaqirildim, допустим, nimadirda ayblanuvchi bo'lib qoldim yoki guvoh bo'lib qoldim-da. Guvoh ham advokat chaqirish mumkinmi, men adashmasam, to'g'rimi? Albatta. Masalan, men guvoh har qanday payt borgan guvoh xavf bor, guvoh ayblanuvchi statusiga. Men bordim-da, masalan, guvoh sifatida chaqirildim-da, borib o'tirdim-da, qarayapman. O'shunaqa ayblanuvchi ehtimolim bor-da. O'sha payt telefon qilib advokat chaqirsam, advokatlar keladimi? Допустим, masalan, sizni chaqirsam. Keladi. Kirolasizmi? Kiroladi. Siz bilan shartnoma tuzishim shart emas buning uchun. Menga kirib kelasiz. Oilangiz bilan birontasi bilan shartnoma tuzaman, bo'ldi. Oila a'zoyingizdagilar bilan. Tuzib turib kirib ketaveraman. Endi to'g'risini aytaman, jinoyat bo'yicha men juda nima emasman. Haligi nima desam bo'ladi. Ha, tushunaman. Ko'p qatnashmaganman sud intellektualga, tergovlarga qatnashmaganman masalan. Qatnashganman, bir ikki marta qatnashganman. Sheriks bo'lib qatnashdim. Lekin u juda murakkab narsa yo'q. Tergovlarda ham shu yurist odam shu qonunchilikda ishlash bo'yicha ketaveradi u yerda ham. Ya'ni siz qonunchilikni o'rganganingizda yurist yaxshilab o'rgansizmi, yuridik bilim oldi deylik-a. Unga pravo berishdi degani, ya'ni mashina haydash bilati zavod qilib, litsenziyami, advokatlik litsenziyasi? Yo, men o'qishni bitirganman. Endi u qaysi ko'chada qanaqa har bitta ko'chani yoddan bilmaydi, qaysi daraxtdan burilish borligini. Mashinani minib ketaveradi, yo'l-yo'lakay naqib ketaveradi. Shunga o'xshagan narsa. Shuning uchun yuridik universitetda o'qiyotgan, shu yuridik ixtisoslashuv bo'yicha o'qiyotgan yoki yaqinda bitirgan bitiruvchilar bo'ladigan bo'lsa, shular bilib qo'yish kerak. Agar siz tajribangizni o'tmagan bironta ish bo'ladigan bo'lsa, panikaga tushib qolmaslik kerak. Qonunchilikni o'zingiz mustaqil o'qib, talqin qilib, tahlil qilishingiz mumkin. Albatta, endi maslahatlashganingiz tajribali advokatlar bilan, yuristlar bilan maslahatlashganingiz yaxshi, lekin maslahatlashadigan odam topilmaydigan bo'lsa ham qonunlarni ochish kerak, o'zingiz titkilab bemalol topsangiz bo'ladi. Men prosta endi oddiy odamlarga men ham bilmayman, uncha to'g'risi protsess. Men bir marta hayotimda bir marta sudga borganman-da. O'zimga hech qanaqa aloqasi yo'q. Shunaqa bo'ladi, ko'pchilik hamma ham sudga boravermaydi. Ha, u ham yaqinda bo'ldi, shu o'rtog'im shu bo'yicha bo'lib qoldi, bordik. Menimcha mana shu anaqa bo'ldi-da. U sud o'chirayapti shunaqa issig'ani soya ham yo'q. Ha, skemeka ham yo'q. Bu yerda o'kitib o'tiribmiz. Biz normalni kengamiz, bu yerda 8 ta bo'lmishdi olib keldi. Ma'muriy sudga borasiz. Ma'muriy fuqarolik bitta joyda ekan. Ma'muriy ham fuqarolik bitta joyda ekan. Bu yerda bitta ikkita mashhur zvezdalar ham turibdi, blogerlar ham. O'chirib kutib turibdi issiqda. Biz chiqib ketdik. Biz ham 1.5 soatni kutdik-da. Undan ham ko'p kutdik. Vaqt masalasi sudlardagi eng katta muammo bizda. Bu o'sha sudlardagi ish hajmi ko'pligidan, sudyalarlik kengash ko'p va'da bergan. Ma'muriy bilan fuqarolikda shunaqa, to'g'rimi? Jinoyatda unaqa emas-ku. Yo, jinoyatlarda ham baribir ish aniq vaqt belgilanadi. Keyin kutsangiz kerak. Har doim ham rioya qilinaveradi. Sudya kirib kelsa nisbatan da. Men kutmaganmanda biror marta, lekin shu uchun. Yo, men bitta anaqa elementar sudya kirib kelsa, endi o'rgan qo'ygan, turing sud kelyapti-ku. Unaqa demasa ekanda. Bitta odam kirib keldi. Jinoyatda aytadi, lekin. Yo, men uchun esa hozir aytyapti. Men buncha qog'oz ko'tarib kirib keldi. Ancha bo'lganda sud. Na, qog'oz kirib keldi-da. Bitta odam o'tiribdi-da. Oq kostyumda boshqa choroq anaqa. Qora kostyum shuman emas, boshqa joy emas-da. Anaqa mantiya, hozir mantiya deyapti. Qotibman bu narsa deb o'yladim. Undan kelyapti-da. Undan o'tirib sudya tomon qarab o'tib ketdi-da. Men telefon o'ynab o'tirmayman bu yerda. To'g'ri, bergan yo'q-da. Keyin o'tirdi, qani nima gap dedimi, bu narsa dedi, boshlang dedi. Yo, hozir mantiya kirganda unaqa e'lon qilishlar bor. Qachondan? Lekin men jinoyatda qatnash 20-lardan boshlandi. Mana shu yilni gapni aytaman sizga. Ma'muriy sud lekin. Mantiya kiymagan bo'lsa, unda o'zi qonunni buzibdi-da. O'sha sud mantiya yo'q-ku-da. Yo, ma'muriy fuqarolik farqi yo'q-a?
Lekin chunki jinoyatda mana bu hamma narsa bo'lganda, manchak bo'lgan, turing sud kelyapti, hamma narsa bo'lganda. Men ham sudda ko'rganman. Bizda ham ochiq sudlar bor-ku, baribir ovda, yuzda ko'p mana sudlar yoritgan. Hammasida siz manchada o'tirardi. Men endi uni kotib, o'lagar kotib deb o'ylamdim men uni. Shu qarang, mana ajdaniya variantimiz bor-ku. Shunaqa bo'yicha ko'p bir ko'ngil narsalar bo'lganda bizda ham. Bitta odam shunaqangi ma'muriy sudda o'lgan. Ma'muriy sudga chaqirishgan uni. U ham endi katta zvezda odam bo'lgan. Shu bilan bir kunli voqea bo'lyapti. O'tiribdi. Sud siz aytganda qilyapti. Kichkina xonachada o'tiribdi. Endi o'ylayapti, sud zaliga kirishdan oldin kutib o'tiribman deyapti. Aslida sud zalida o'tiribdi o'zi. Keyin sudga kirib kelyapti sizning holatingizga o'xshab. Sudga o'tirdi. O'tirgandan keyin bir narsa dedi. Xo'p, nima bo'libdi? Qani siz gapiringchi dedi. Dedi, keyin u ham hayron bo'libdi menga, bunday qarab turib. Mana shunaqa deb turyoningizdan sudga ko'rsatma berar ekan, turib gapirasiz, hozir sud bo'lyapti deb. Ha, короче, anaqa zalchada to'g'rimi stullar qo'yib tashlangan zalchaga. Oddiy xonada o'tiribdi. Oddiy xonada. Shunga xonadan safar qiladiganda, shunaqangi joyda o'tiribdi, sud bo'layotganini ham bilmaganda, hozir sud bo'lyapti deb. Biroz sud oldi gaplasha olamiz deb o'ylagan. Biz kichkinaligimizda men birinchi marta o'shanda, lekin ancha advokatlar boshqacha bo'lar ekan deb hafsalam sovib ketgan edi. Yuridik kollejda o'qirdim u paytda. Nimada sud jarayoniga olib bordi bizni. Katta sud bo'lyapti, prokuror endi xarizmatikli odam kelyapti, formalarda sudya keldi. Nima endi yorvoryapti endi prokuror endi. Uda advokat bitta chol ekan, qara kostyumlari ham, hali do'ppilari ham o'ngib ketgan, yag'ir chiqib ketgan. Keyin o'tiradi advokat. Advokat nima deysiz desa, sudga havola qilaman. Keyin yana turadi bittasi, prokuror hali odamni olib borib kelyapti. Nari odamdi. Keyin bu davlat advokatimi? Shunaqa, menimcha shunaqa. Davlat advokatlari shunaqada o'zi odatda sudga havola qilaman. Yana turyaptida. Siz nima deysiz desa, sudga havola qilaman. O'tiribdi. Bu mana shu advokat deyapman. Endi biz ham hali kichkinaligimizda sayyor sud bo'lganda, bu to'g'rimi? Ha, masalan haligi bitta serial bor edi, kichkinaligimizda koreyslarniki. Garvardda o'qiydigan bo'ladi, yaxshi ko'rib qolishadi. Bitta qizi meditsina fakultetida, bola nimada? Ko'rmagan ekan. Yuridik fakultetda o'qiydigan bo'ladi, Garvardda. Koreyslar kinosi. O'sha kinolarni ko'rib ham zo'r nima qilganman-da endi, hali ruhlanganman. Shunaqalarni ko'ryapman-da, bu yerda biz advokatlar ishi dedim. Sudga havola qilib qo'yaman. Nima biz ham. Men buni nima deydi, butun umrga qamab yubormoqchiman. Sudga havola qilaman. O'g'irlik uchun sudga havola qilaman. Mana hattoki o'sha odam haqiqatdan jinoyat sodir etgan bo'lsa ham, uni masalan, moddani birinchi qismi bor, ikkinchi qismi bor, uchinchi qismi bor, jazolari har xil. Yoki xo'p, mayli, ikkinchi qismi bo'yicha deylik, 100% aniq bo'lib turibdi. Uning ichidagi sanksiyalari bor. Masalan, aytaylik, 5 yildan 10 yilgacha. Qaysi holatda 6 yil beriladi, qaysi holatda 7 yil beriladi degan mezon yo'q. Sudya o'zini ichki xohishi bilan beradi uni. Ichki ishonchi bilan beradi. Ya'ni vaziyatdan kelib chiqib. Ha, masalan, advokat harakat qilish kerak, o'shani 5 yil qilishga yoki ozodlikdan mahrum qilish jazosi bor, ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar bor, jarimalar bor, atila, shularga tushirish uchun harakat qilib qanaqangidir uni yengillashtiruvchi holatlarini chiqarish kerakda. Ya'ni advokatning vazifasi jinoyatchini oqlash emas, prosta nima deydi, aynan qaysi jinoyat bo'yicha qilganligi va adolat mezoni bo'lib turishda, juda oshirib yuborishmasliklarini ham ta'minlab turish. Da, endi advokatlik ham xizmat bu ham. Xizmatni amalga oshiryapti, endi qonun doirasidan chiqib ketolmaydi u ham. O'zini shu klientini bizda ko'pchilik o'ylaydi, advokat oldim, men oqlanaman endi deb. Yo'q, advokat buni o'rniga harakat qiladigan odamda, bunday aytganda, qonun doirasi, bu bilmaydi qonunni. Qonunni bilmaydi. Qonunni o'rgangan odam bor buni o'rnida. O'shaning uchun bu yuridik xatti-harakatlarni amalga oshiradi, uni huquqlarini ta'minlashini ko'mak ko'rsatadi va oxirida boya aytganimizdek, masalan, kerak bo'lsa o'sha sanksiyalar doirasida ham, boshqa doirasida ham bundagi yengillik berishga sabab bo'ladigan holatlar bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, bolalari ko'p yoki masalan, oilaviy sharoiti og'ir. Shunaqa narsalarni u o'zidan-o'zi sudga borib turib gapira olmaydi, u qonunda yozilganini advokat biladi. Oqibat chiqaradi, ichidan chiqarib, buni o'sha holatga tushirib
jazosini kamaytiradigan holatga tushirishga bu yordam beradi. Oqibat keltirib chiqqan sabablarni topib kelishi mumkin balki. Motivlarni topishi, shunga o'xshash. Endi bu narsalar jazoda motivda ahamiyati yo'q deyilgan o'z aslida jinoyatda. Nima motivdan qilyapti? Masalan, rashk natijasida odam o'ldiryapti deylik. Ayol haqiqatan xiyonat ustida ushlayapti. Erkak masalan, lekin qasddan masliga ta'sir qiladi-ku baribir. Qarang, nimaga qasddan ta'sir qiladi? Ah, ne, bu qasddan-da, to'g'ri. Qasddan ehtiyotsizlik bor. Ah, da. Ne, qasddan bo'ladi-da. Mana qarang, eri bilan qasddan masalan rashk qilgan uchunsa, ne, men to'g'ri gapirib qo'ydim. Eri bilan o'rtasida janjal bo'lyapti, haqiqatan xiyonat. Masalan, xiyonat ustida tushyapti. Pichoqlab o'ldiryapti. Xiyonat uchun o'ldirgan deb turib, masalan, jazodan ozod qilinish holati yo'q-da, jazodan ozod qilinadigan holatlar bor o'z alohida keltirilgan, masalan, o'zini himoya qilish. Yaxshi, yangi demokrat dunyoviy davlatda yashaymiz-a, yo'q unaqa narsa. Ha. Menga ko'p keladi bunaqangi savollar. Nimada o'qisiz, botimga keladi, Instagramda direktga keladi, ashib kulgili savollar keladi. Shular ichida ham ko'p bo'ladi, xiyonat. Nima qildi, endi qanaqa jazo beryapti, yozsam hech kim javob bermayapti yoki boshqa bo'lyapti, qanaqa men qamatsam bo'ladi deydi. U xiyonat uchun jazo yo'q. Endi aytmoqchi bo'lgan ajrashsin, tovbi. Motivda ahamiyati yo'q. Lekin advokatlar baribir shu narsani sudlarda bir ko'rsatib qo'yishgisi keladi, chunki jazo hech bo'lmasa pasaysin. Qachabidan. 10 yildan 15 yilgacha ketyapti. Bu o'zi normal odam xiyonat majbur qildi buni deb. Xiyonat natijasida bo'ldi. Mana aybiga pushaymon. Psixikasi ko'tara olmay qoldi. Aybini tan oladi. Jinoyat ochishga faol yordam berdi tergovga ham. O'zi tan oldi. Qochgan yo boshqa qilgan ish desa faktlar yashirgani yo'q. Boshqa bo'ldi. Ashqa taraflarni hammasini olib kelsa, sudya masalan 14 yil berishdi o'rniga 10 yildan 15 yilgacha bo'lsa 10 yil beradi. 11 yil berar. Sudya undan 15 yildan oshig'ini berishga vakolati yo'q, lekin hattoki o'shani 10 yildan ham past berishga vakolati bor. Sanksiyada hattoki 10 yildan deb qo'ygan bo'lsa, uni pastini ham berishi mumkin. Tushunyapsizmi? Yengillashtiruvchi holat sifatida. Masalan, men ma'muriy huquqbuzarliklarda bitta nimani ko'rganman. Shunaqangi darajada kurashib nima qildik? Tadbirkor ham o'zi noto'g'ri ish qilmaganligini ko'rsatib berdi. Oxirida sudya sanksiyadagidan ham ancha ila kamaytirib berdi. 50 barobardan yuqorisi edi jarimani. 8 barobarmi, 10 barobarmi qilib berdi. Nimaga holatda bor tushib berish. Endi Bahodirga qarang. Advokat vazifasi shu. Anaqada ham daje Bishimbayevda ham himoya qilishdi-ku. Bishimbayevda eng asosiysi o'lim o'sha umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi unga berilmadi, to'g'rimi? Berilmadi chunki ularda ham Qozog'istonda ham shunday qonunchilik bor ekan. Yaki dil sudyalar hammasi shunga to'xtalsa, shu umrbod qamoq jazosi uchun. Ha, keyin umrbod berilar ekan. U yerda yakka til bo'lmagan, masalan, qarshilar bo'lgan sudyalar ichida. Ichki o'zlarida ovoz berish bo'ladi endi. Xonada sudlar maslahatlashuvi deydi, u sir saqlanadi. Lekin o'ta zo'r case bo'ldi-a mana shu. Ko'rganman odamlar sudmen ekspertlar qancha yangi g'iroylar paydo bo'ldi. Shu joyda nodir fikringizni yo'qotib qo'ymay turing. Har bitta sud keysi jamiyatga juda katta narsa o'zgartirish qiladi. Huquqiy ongini oshirishga juda katta xizmat qiladi. Men masalan bitta misol aytaman. Uy-joy kodeksining 32-moddasiga asosan oilaviy munosabatlar tugatilgan bo'lsa ham shaxs o'sha uydan foydalanish huquqi belgilangan. Ya'ni masalan kelinlar chiqib ketdi, ajrashdi. Kelin sudga berib turib uy-joyga kirib olishi mumkin. Oilaviy munosabatlar tugagan bo'lsa ham. Mana shu narsani necha marta videolar qilganmiz, Instagramlarda, Telegramlarda postlar yozganmiz. Bilmayman, bir 5000 dan ortiq ko'rilmagan bo'lsa kerak. Lekin Sherali Jo'rayev bilan Shohjahon Jo'rayev sudda, Shohjahon Jo'rayev Sherali Jo'rayev sudga bergan ekan otasini uyga kiritib qo'yish bo'yicha. Aynan shu uy-joy kodeksi 32-moddasiga asosan endi ular oilaviy munosabat tugatilmagan ham shu asosda uni huquqi bor kirib olishga deb turib sud uni uyga kiritib qo'ygan. Tushunyapsizmi? Mana shu narsani chiqib, mana shunaqa bo'lgan ekan deb gapirganimiz 300 mingdan ortiq prosmotr. Odamlar hammasi ish shunaqa narsa ham bormi, shunaqa hamma, ya'ni bitta misol bilan odamlar mana shu normani qanaqa zo'r tushunyapti. Men o'sha Botir Qodirov, Shohjahon Jo'rayev masalasi ketayotgan paytda chiqib videolar qilganda bir ikkitasi sen hyperjo'rlik qilyapsan deyapti. Yo'q, har bitta video tagida qaysidir moddani tushuntirganmiz biz. Lekin odamlarga qarasangiz
masalan, jinoyat protsessual kodeksi 88-chi moddasiga asosan desangiz, boray nima deyapsa, deb uchib ketadi. Lekin Sherali Jo'rayev voqiyasida misol ko'rinishida, nimaga biz o'zimizga qaratmasligimiz kerak? Qaratib olib turib, shuning ichida biz o'sha moddani tushuntirib ketaylik. Конечно. Tushunyapsizmi? Masalan, sud keyslari, misol uchun Jamshid Kenjayev o'sha Aurum ishida qasddan odam o'ldirish bu bir qasddan tanaga og'ir shikast yetkazish natijasida odam o'lishi. Boshqa modda 104-chi modda. 277-chi modda bezorlik. Va siz aytgandek, hali administrativni beruvar deyapsiz-u, u ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 183-chi moddasi mayda bezorlik. Mana shunaqalarni farqini jamiyat tushunib, ko'pchilik o'qigan odam, qiziqqan odam tushunib oldi. Qasddan odam o'ldirish qachon bo'ladi masalan bu holatda? Hayot uchun xavfli bo'lgan organlarga zarba berilsa, masalan, yurakka pichoq urishi mumkin, peshanasiga otishi mumkin, u qasddan odam o'ldirish aniq, kallasiga urishi mumkin og'ir narsa bilan masalan. Lekin soniga pichoq tiqyapti, qorniga pichoq tiqish natijasida o'lsa odam, og'ir tan jarohat yetkazish natijasida odam o'ldirish, ya'ni 104-chi moddaning oxirgi qismi bo'yicha malakalanadi. Hamma odam o'ldirsang ham mana tan jarohati deb beryaptimi deydi. Qani bizda adolat? Endi qarang. Siz aytgan narsa bezorlik. Bezorlikda qachon mayda bezorlik, qachon bezorlik? Bezorlik bo'lish uchun, jinoyatdagi bezorlik bo'lish uchun yo shaxsga shikast yetish kerak, yo mulkka shikast yetish kerak. Tushunyapsizmi? Kimlandir ichida to'polon qilgan, baqir-chaqir qilgan, deb yerlarga urib, haligi odamlar turtib boshqa qilgan bo'lishi mumkin. Lekin u hech kimga shikast yetkazmayapti-yu, hech kim mulkiga ham shikast yetkazmayapti, uni administrativni qilgan sud. Lekin kimidir urib qoshini yorib qo'ygan, mashinasini labovini buzib qo'ygan. Bu uchun bezorlik. Jinoyatdagi bezor. Jinoyat o'sha Jamshid Kenjayev ishida ham bittasi qasddan odam o'ldirish deyildi, qolganlariga bezorlik deb kvalifikatsiya qilingan, malakalangan. Bu bitta keysda aytyapman men. Bundan tashqari mana shu Shohjahon Jo'rayev Botir Qodirov keysi bor, sud keyslari bor. Yana boshqa bir necha sud ishlari bo'ldi. Lekin eng mashhur keys bo'ldi menimcha. Voy, yana boshqalar bor. Shular shunaqangi holatlar natijasida, keyslar natijasida odamlarning dunyoqarashi o'zgaradi. Qonunni tushunadi. Davlat Murotajining sudi ham anaqa bo'ldi. Ochiq sud bo'ldi. Hamma jarayonni ko'rsatib turdi. Kim mana buniki bo'ldi? Davlat Murot. Qoraqalpog'istondagi. Mana bu vor zakonlariniki bo'ldi masalan. Ha, mana hozirgi davom etyapti. Da, hozir qilinayotgan. Baxti Tashkentskiyga qamalgani. Mana shu mashinchisini mana shunga ochib borish kerakda, sudlarini, sud jarayonini qanaqa ishlab qilib borganligini ochiq ko'rsatib borish kerak. Mashinchisi bo'yicha boshda aytaman deb esimdan chiqib qopti. O'zbekistondagi eng ko'p ishlardan bittasi mashinchisi. Da, 20 mingtami? Jamiyat rivojlangan sari mashinchisi. 2009 yildan beri shunaqa aka. 2019 yildan beri shunaqa. Mana bu tendensiya jamiyat rivojlangan sari mashinisti oshadi. Butun dunyoda shunaqa. Pul boshlanadi. Pul boshlanadi va odamlar aqlli hotlar bilan jinoyatda bu. Shunaqa white collar crime inglizchasiga aytganda oq yoqali jinoyat. Masalan, rayonlarda farqini ko'rsangiz, bular Toshkentda masalan Yakkasaroyda firibgarlik ish to'liq yotibdi. 168 desa sudyalar ko'nglanib ketadi. Misol uchun-da, lekin masalan Uchtepa yoki Bektemirlarda ko'rsangiz, ko'proq ko'chada janjallar, bezorlik, janjal. O'sha rayondagi situatsiyadan ham bilsa bo'ladi. Viloyatlarda. Iqtisodiy holatdan bilsa ham. O'shanaqa narsalar tahlil yo'qda bizda. Tahlil bor. Sudyalar masalan Oliy sud, sudyalar kengashi chiqarishi mumkin. Data jurnalist shug'ullanish kerakda shu bilan. Lekin uni yo'q, jurnalistdan ham ko'ra ko'proq bu yerda aql markazlari deydi-yu, think tank. Shunaqangi markazlar bu narsalarni sotsiologik tadqiqotlar bilan chiqarib berish kerak. Sotsiologik tadqiqotlar bo'lmasligi u вообще. Oddiy masalan, mana misol qarang. Vodiydagi sudlarda apellyatsiya instansiyalarida, mana kassatsiya o'rta bo'g'in sudlarida juda ko'p ishlar. Ya'ni odam bu degani nima degani? Vodiyda odamlar birinchi instansiya sudidan qoniqmasdan u narsa noto'g'ri deb hisoblab, kerak bo'lsa advokat olib o'zini huquqini himoya qilyapti, yuqori instansiyaga chiqyapti, bitta yuqori instansiyaga chiqyapti. Odamlarni huquqiy ongi balatroq deyishimiz mumkin. Aytaylik, boshqa qaysidir viloyatda, butun boshli viloyat kamsitib qo'ygan bo'lib qolmay, hozir qaysidir bitta viloyatda o'rta bo'g'in sudlarda, yuqori instansiyalarda sudlar kam. Sud ishlari.
Chunki nimaga birinchi instansiya sudi bo'ldi, a bo'ldi shu ekanda deydi. Sud bo'ldi deydi. Menga mana hukm chiqardi yoki mana qaror chiqardi deydi, ha bo'ldi, ketadi. Apellyatsiya o'ylamaydi. Ham o'ylamaydi, boshqa ham o'ylamaydi, shunaqa ekanda deydi. Huquqini bilmaydi. Ha, yaxshi bilmaydi huquqini. Misol uchun shunaqangi tadqiqotlar bizda yo'q, mana sud ishlari tayyor andozada. Qayerda, qayerga ko'proq e'tibor berilgan? Sud nizolari ko'p bo'lyapti. Nima uy joy nizolari ko'p bo'lyapti. Qayerda aytaylik, yer bilan bog'liq nizolar. Qanaqadir noto'g'ri qaror qabul qilingandir o'sha aynan hududda, shuni orqasidan shunaqa ishlar bo'layotgandir. Qarang, yana bitta qonunlardagi lazeykalar bo'ladi. Qonunlardagi lazeykalar orqali aynan shu narsa ko'proq bo'layotgandir shu hududda. Masalan, ma'muriy sudlarda hokim qarorlarini bekor qilish masalalari ko'riladi-yu, qaysidir joyda hokim qarorlari ko'proq bekor bo'layapti, qaysidir joyda bekor bo'lmayapti. Shunaqa narsalar yoki misol uchun ajrimlar, mana bizda ajrashish desa qonunchilikda juda yomon amaliyot bor bizda. Ikkala taraf ajrashamiz bo'ldi, tamom yashamaymiz bir-birimiz bilan. Yarashtiraman deydi. Birinchi rad qo'yadi. Ikkalasi ham bo'pti deb turibdi, ajrashamiz deb tursa rad qo'yadi. 7 oydan keyin topshirasiz. Chunki 1 oy apellyatsiya muddati, apellyatsiyadan keyin kuchga kiradi qaror. Kuchga kirgandan keyin 6 oydan keyin qayta topshirish huquqingiz bor. 7 oydan keyin siz qaytib ikkalangiz ham yasha olmaysiz bir-biringiz bilan. Bitta joyda yursangiz, u bir kun yashasangiz o'ldirib qo'yishi mumkin bir-birini. Shunaqa holatlar ham bo'lgan, o'ldirgan. O'ldirib qo'ygan, pichoqlab qo'ygan xotinini. Yasha olmaydi chunki necha marta kirib ularni mahallasi ham yarashtirmoqchi bo'lgan, boshqa qilmoqchi bo'lgan, hamma jamiyatni bosib nima qilgan, nima qanaqa yarashtirmoqchi. Mana shuni qanaqadir huquq asnosi yo'q, menimcha mahallani kirib oilaviy masalaga aralashishi. To'g'ri, endi masalan mahallalardagi komissiyalar bor, sud jarayoni boshlangan paytda ularga berish mumkin yarashuv komissiyalar sifatida. Lekin paytida kirish majburiy degan nimasi yo'q qonunda. Endi biz odamlar tushunmaydi, mahalla ham kiradi, aytmoqchi bo'lgan jamiyatni bosimi ham. Shunaqa taraflama bo'lganda oxiri mana shunaqa bo'ldi. Endi boyagi narsaga qaytadigan bo'lsak, ajrashishlarni mayli vaqt bersin. Ikkala taraf ham yo'q, yashamaymiz desa ham, mayli bersin 3 oy mana. Fiqhiy tartibda ajrashish bor bizda suddan tashqari, osonroq. Bola bo'lmasa, nizoli mulki bo'lmaydigan bo'lsa, 3 oy vaqt beradi, ZAGSga borsangiz. Chodan ajrashtirib yuboradi. Lekin sudda ko'riladigan holatlar bo'lib qoladigan bo'lsa, o'rtada bola bo'lsa, boshqa bo'lsa, yillab davom etadi. Hattoki pul berib odamlar zo'rga qaror chiqartirishga, masalan, korrupsiyaviy holatlar bo'lganini ham eshitganmiz. Pul berib chiqartirdim deb. Endi siz aytayotgan boshqa jihat, masalan, sudyalar ajrashishga o'xshagan narsalarda uncha-munchaga ajrashtirmaydi. Ana shu ajrashtirmaslik bo'yicha qandaydir yakdilligi bor-a? Yakdillik bor. Bu qanaqadir bir yo'q qonunmi, gapirilmaydigan qonun yoki o'zbekchilik, ularning o'zidagi o'zbekchilikmi? Gapirilmaydigan qonun. Siyosatga oldinroq shunaqa. Demografik krizis bo'lmasin deyshadimi? Ajrimlar soni oshib ketmasin. Eskidan qolib ketgan narsa mana shu. Ajrim ko'payib ketmasin. Bitta harakat qilsak, nima qilaylik? Bitta imkoniyat berish kerak. Buna qilish kerak. Sudrash adresi. Hali 7 oydan keyin kelsangiz, keyin muddat beraman. Men yetimlar ko'payib ketib qoladi. 7 oydan keyin ham muddat beraman. 7 oydan keyin eng qizig'i sraz kelmaysiz-ku. 7 oy muddat o'tgandan keyin ariza yozasiz, uni murojaatga ko'rib chiqadi. Sud tayinlanadi. Sud bo'ladi qanchadir, to'g'rimi? Keyin 6 oy muddat beradi. Qisqasi ijtimoiy krizis bo'lmasin deyshadimi? Shunaqa. Maqsadi bo'lishi kerak, ijtimoiy krizis bo'lmasin. Ular hayotda mana qanaqa bo'ladi, ayting. Yetim bolalar paydo bo'ladi, shunaqami? Ha, nodir mana. Ularda hayotda qanaqa bo'ladi, ayting. Ajrashishga ruxsat berilsa, bugun kelyapti, bugun ajrashtirib olganmiz. Butun jamiyatda hamma ajrashib ketib qoladi. Unaqa bo'lmaydi, undan keyingi effektlari bor. Masalan, er xotin o'tiribdi, shab borsam hozir ajrashtirib yuboradi desa, eng qizig'i dinda ajrashish juda oson. Dinda. Taloq deydi, bo'ldi. Ayol ham xulu deydi, bo'ldi. Xulu beradi, shunaqa qilib nima ajrashtirib yuboradi. Juda oson ajrashtirib yuborish. Men bir ikkita nimalarni o'qiganimda hayron qolganman. Qozon oldiga borib, asos keltirayotgan asoslarini xotinlarni nimaga ajrashmoqchi bo'lganligini, endi har xil nimalari bor-da, munosabatlarda. Qisqasi, agar shunday borsa ajrashtirib yuboradigan holat bo'lsa, odamlar uncha-munchaga boravermaydi. Hozir borsa mana ajrashtirib yuboradi deydi, ha deydi. Qo'y deydi. Biragi ayollar shantaj qilish uchun ham sudga beradi, misol uchun. Shantajda vaqt yuradi, boshqa qiladi, erni qo'rqitish uchun ham qilishi mumkin. Shunga o'xshash narsalarda foydalanishadi. Masalanqangi amaliyotlar ko'payib ketganda, hozir eng yaxshisi odamlarni o'zlariga targ'ibotni yaxshi qilish kerak va nisbatan ancha yengillashtirish kerak. Mayli, bugun kelib turib
bugun ajrashtiring bizni desa, asha islohot chiqaravermasin, aytyapman, hech bo'lmasa 3 oy vaqt bersin, bo'lib boshqa bermasin. Yo, mayli bir yashab ko'ringlar 3 oygacha muhlat. Qaysidir sudda 1 oy, qaysidir 2 oy berar. Qisqasi 3 oygacha muhlat deb qo'ysa, yashab ko'rsa, boya o'zi statistikadan kelib chiqdi bu gap. Shunda hamma holat kelib chiqadi yuzaga kelib. Qayerda ajrim ko'p? Qayerda nima, qaysi hududlarda muammo? Davlat uchun ham tayyor nima? Oyna bo'lib beradi-da. Oyna tayyor yo'l mana unga qilishga. Agar problemalar yashat qilishdi. Boya xohlasa. Namizdan oldin bir aytdim sizga, bir tema bor so'rayman deb buyurdim o'zim degan. 3-4 kundan beri o'ylab yuraman maklerlar temasida. Agar iloji bo'lsa qisqacha to'xtalib o'tsak bu temada, nima deb fikringiz bo'yicha? Yana qanaqa? Misal nelogichni logikadan tashqari ishlaydigandek manda bu tizim bizada. Nimaga? Masalan, deylik, men maklerda klient emasman. Men maklerga yuzlanmaganman, u menga uy topib berishi uchun, to'g'rimi? Uyni egasi maklerni yollagan. Men uyga chiqayapman. Lekin nimagadir bu vaziyatda maklerni klienti men bo'lib qolyapman, ya'ni men maklerga pul to'layapman. Qacha u maklerni men yollamaganman. Qachon men uchun logikali bo'ladi? Agar men o'sha uyga chiqdim, u yoqmadi, u uy egasini makleri menga yana boshqa uylar bor desa, shunda men uni klientiga aylanaman. Shunda men unga pul berishim mumkin. Lekin nimaga men qidirtirmayotgan, men uchun qidirmaydigan, qanaqadir hujjatlarni qilmayotgan odamga pul to'lashim kerak. Tim bo'li, u itak man topgan uy uchun pulni oladi birinchidan, ikkinchidan shartnomali jarayonlarda umuman qatnashmaydi, soliq ham to'lamaydi va meni propiskaga qo'shish masalasiga ham aralashmaydi. Pulni oladi, undan ketaveradi. Bu aytayotgan narsa savdo masalasi. Bu yerda yuridik masala yo'q. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bu tartibga solinmaganmi bu davlat tomonidan? Yo, endi masalan savdo qoidalari bor, savdo qoidalari buning ichida aniq yozmaydi, taraflar o'rtasida kelishuvga bog'liq bu narsa. Juda ko'p narsa shartnomalarda kelishuvga, shartnomalar shartlashish ikki tomon hal qiladi bu narsani. Daje bizda masalan fuqarolik kodeksida ham ko'p joylarda shartnomada belgilanmagan bo'lsa mana bunaqa bo'ladi deyilgan. Ya'ni taraflarning xohish irodasi kuchliroq, shartnoma kuchliroq o'rnini turadi, to'g'rimi? Ha, masalan ikkalamiz shartlashyapmiz shu narsaga. Pulni kim beradi, kim qiladi, uni qonun bilan juda qat'iylashtirib tushundim. Endi qarang. Jamiyat yuzaga kelgan tabiiy qonun bor-ku. Yozilmagan tabiiy qonun bor. Ya'ni makler uchun ish uy qidiruvchi to'laydi. Bu umuman bozor qonun qoidalariga to'g'ri kelmaydi-ku. Ya'ni men agar kak shaxs sifatida qonun qoidalariga to'g'ri kelmaydi emas. Masalan, o'sha makler siz topyapti yoki siz makler orqali uyni olyapsiz deylik. Misol uchun bunaqa holatda pulni siz to'laysiz desa uyni egasi. Lekin makler pulni siz to'laysiz, lekin men to'lamayman desa kelishuv bo'lyapti o'rtada. Hech kim huquq buzilmagan. Endi qarang. Shunday bo'lib qoldiki, deylik masalan Toshkentda hamma uylar shunaqa bo'lib qoldi. Faqat uy qidiruvchi to'laydigan bo'ldi. Men agar yo'qsam, bu qisqasi bozor tartibga soladigan narsa. Bu maktab ikki kishidan ham olishi mumkin. Sendan ham oladi, uyga egasidan ham oladi, bir xili. Uyni sotib odam qilib qo'ygan mashina, senga ham xizmat ko'rsatib, uyga egasidan ham ikkalasidan ham pul olishi mumkin. Bunaq ko'p-ku. U Bahodir aka nima xohlaysiz hozir? Men prosta aytmoqchi bo'lganim, bu masalan maklerlarga nisbatan deylik, mana shunaqa qonunchilik tartibi bormi yoki bo'lishi kerak deb o'ylaysizmi? Shuni prosta so'rayman. Yo'q, meni prosta bozorga qo'yib berish kerak demoqchi. Yaxshi savol. Bu narsalar taraflar ixtiyoriy qo'yilishi kerak. Ixtiyoriy ravishda buni shartlarini belgilash kerak. Har bitta shartlarigacha davlat qonun bilan belgilab qo'yishi noto'g'ri. Bo'lishi mumkin, masalan, Yevropaga o'xshagan davlatlarda hattoki har bitta jarayonlar kerak bo'lsa tartibga solib chiqiladi. Lekin bunga o'xshagan fuqarolik qonunchiligi bilan belgilanadigan narsalar taraflarni xohish irodasi bilan ko'proq bo'lishi kerak. Bizdagi mana investorlardagi eng kattaligidanqa menga mana yangi davrda anglosakson qonun qoidalari aynan savdo bo'yicha mana qangi iqtisodiy masalalar bo'yicha biznesda shuni qo'llaylik degan taklif berilgan edi hukumat tomonidan. Adliya vazirlari ham o'sha paytda davlat tipida chiqib gapirgan edi. Ko'p aytiluvdi, men o'zim shaxsan o'shanda fikr olgan edim. Shunda aytib o'tgan edi, endi bu ochiqlanmagandi o'sha paytda yoki adashmasam chiqaruvdigan shekilli ko'rsatuvdi. Endi aytmoqchi bo'lgan yashiriladigan narsa emas. Anglo-sakslarda qonun qoidalari biznes muhitida
flexible deydi-yu inglizchasiga, moslashuvchanroq deganda, bu investorlarga ko'proq yoqadi ekan. Bizdagi ayrim qoidalar o'ta jo'stki, qat'iy emas. Siz aytgandek, faqat mana shu to'laydi, faqat mana shu nima qiladi. Bu narsa noto'g'ri. Investorlar kelganda ular o'zlari kelishuv qilishadi. Misol uchun aytaylik, bizda daromadni qanchadir qismini oladi, foyda qilib. Investor. O'shani aytaylik, 3 yilgacha menga bermaysan, 3 yildan keyin mashincha protsentda berasan deb turib kelishi mumkin. 3 yilgacha menga protsent 0 foydadan dividend. 3 yildan keyin menga 85% berasan. Lekin pul tikayotgani 50% o'z. Deb kelishuv qilsa, shartnoma ichida shunaqa keltiriladigan bo'lsa, anglosakslarda mumkin bu narsa. Bizda cheklovlar bo'lib qolishi mumkin. Investorlarga bu yoqmaydi deb aytgan. Ya'ni biznes muhiti to'liq bo'lsa foydasi kerak. Nisbatan erkinlik bo'lishi kerak. To'g'ri, qaysidir ma'noda raqobat muhitini to'g'rilash uchun raqobat qo'mitasi qonunchiligiga kiritilib, qanaqangidir ma'noda qaysidir joylar bo'lishi mumkin, masalan, benefitsiarlar o'xshash bo'lmasligi boshqa narsa. Oddiy misol, Yevropa klublari o'rtasida yangi moliyaviy fair play qoidasi kiritildi, keyinchalik oldin erkin edi. Shunaqangi qoidalar qilishi mumkin. Masalan, aytaylik, qancha summaga futbolchi sotsa, shuncha summaga futbolchi ola oladi degan qoida kiritib qo'yishdi. Ya'ni 100 millionlik futbolchi sotdi, transferi 2 yil ichida, masalan, 2 yil ichida 100 millionlik ola oladi. Masalan, Messi'ni o'shaning uchun sotisha olmadi paytida. Klub top qolisha olmadi. Nimani? Neymarni sotishdi, Barselonada. Shunga o'xshash narsalar bo'ldi-da. Mana shu ham chiqsa savdo qoidalari bo'yicha-da endi bu. Da-da. Nisbatan shunaqangi raqobatni nima qilish uchun qilinishi mumkin belgilanishi, lekin juda ichgacha kirib bora olmaydi. Uy egasi bilan kelishing kerak, lekin maklerlar nologini to'lash kerak o'zi lekin. Endi ular norasmiy shug'ullanishyapti. Daromad solig'i to'lash kerak-da ma'bur. Da. Kamida. Endi bu narsalarda qonun. Men shunaqa o'ylayman, u mashina. Siz aytayotgan narsa bo'yicha, soliq to'lanadi degan narsa bo'yicha yuristlar bu narsani javobini bilmasligi mumkin. Ha, to'lash kerakdir, qilish kerak, boshqa qilish kerak deyoradi, lekin bu narsaga ekonomistlar xulosa berish kerak. 5% soliq qo'ymoqchi bo'lsangiz, o'sha maklerlarga. Bu narsa ekonomik jihatdan tahlil qilinadi. Iqtisodchilar ustiga qo'shiladi. Pul to'lovchi odamlar yana ko'proq pul to'lashi kerak. Ha, mulk bozorining orqasidan jahon krizisi kelib chiqqan. Bu iqtisodiyotga juda katta ob-havo beradigan soha. Shuning uchun masalan, siz aytgan holatingizda iqtisodchilarda nimasiz? Mana uyda uydagisi bilan hozir временный пропискаga qo'yishim, vaqtincha ro'yxatga o'tkazishga qo'yishim. Nima ijara shartnomasi tuzish ham oson bo'lib qoldi-ku. Masalan, hech kimga qiyin emas-ku hozir. Oldingidek katta nalogam to'lash shart emas, bilasan. Mana shunaqa tartib aytmoqchi bo'lganimki, bo'lsa ham kerak. Ha, daromad solig'i to'lash udobniroq qilib sistema qilishsa. Chunki men soliq imtiyozidan ozod qilinganini ko'rmaganman-da. O'zini o'zi band qilishda ham maklerlik degani bormi-da? Men ko'rmaganman-da maklerlik. U yerda ham ro'yxat ko'p bo'lishi mumkin. Mayli. Lekin bugun ancha zo'r. Bugun lekin firibgarlik dedik, mayli sud tizimi haqida gapirib ketdik. Lekin bitta qiziqchiman. Chunki ichkaridagi gaplar gaplashdi ancha-muncha. Zerikmasin aka biz bilan. Kamlik qildi to'g'risi. Ha, da. Hali yana bir o'tirishimiz kerak. Bitta ikkita keyslar bo'lib qolsa, eshitishda o'tiramiz. Men aytdim, o'lim jazosi haqida gaplashamiz dedim, keyin u o'zi sportni Moskva deb anaqa qilib qo'ydi. Menga Akbaral aytyapti, siz bilan Plaslar podkast qilmagan ekanmiz aka, bir gaplashishimiz kerak ekan dedi. Ha, bo'pti, keyin nima haqida gaplashamiz desak, o'lim jazosi. Siz bilan bir gaplashib, siqilib o'tirgan vaqtda yozgandirda. Aka, bir ko'rishaylik, bir gaplashaylik, bir suhbat qo'yaylik desa, ha, bo'pti, davay gaplashamiz endi. Dushevniy suhbat bo'ladi, lekin nima haqida gaplashamiz? O'lim haqida. O'sha paytda o'ylab, nimaga o'lim deyapsiz? Boshqa sen yozib, kim o'lim deyapsan, gaplashamiz desam bo'larkan. Yana mana jirni chamalada ba'zida kelib qoladi. Chaqirsa yo'q deysiz, chiqdim-ku yaqinda deb yo'q demaysizmi? Chaqirsa yo'q, endi harakat qilaman, iloji boricha kelishga. Mana shunaqa shanba kunlari bo'lsa, yaxshi. Bo'ldi. Kommentariyada ish vaqtida endi biz sudlar, biz ham davlat tashkilotlarida ishlaymiz. Ish vaqti paytida. Keyin bemalol bo'ladi. Davlat anaqa qilaylik, ham tarsi qilaylik. Kommentariyaga qanaqadir savol bo'lsa, advokat bo'yicha bugun gaplashgan mavzularimiz bo'yicha kimdir savol bo'lsa yozib qoldirsin.
konkretni umumlashtirib o'shalar bo'yicha Bahodir aka o'qiydilar. Gaplashamiz, javobim beramiz hammasiga. Men kommentariyaga o'zim qarayman, hammasiga javob beraman. Kanalga podpiska qilinglar, like bosib ko'proq komment yozinglar. Qaysi masalalar qiziqligini gaplashamiz. Bundan tashqari huquqiy baho YouTube kanalimizga ham a'zo bo'lishingiz. Sonra Instagram kanallarimizga ham a'zo bo'lishingiz. Oskida 1 yil ichida ham o'sadi bunaqa kontent siz qilayotgan kontentga o'xshagan. Kim o'sib bo'ldi o'sha? O'sayapti-ku. Yo'q, men prosmotr etmayapman. Men hozir podpishik qancha kamroq shekilli. 36,000. YouTube'da. Yo, YouTube'da 2,000. YouTube tashlab qo'yganman boshqa. Ha, men YouTube'da aytayapman. Ha, YouTube'da qilyaptilar-da. Endi bitta qo'ydim kecha. Bir yil agar qilsangiz YouTube ham dahshat o'sib ketadi. Ha, Nurbek aka. Bu nimalar? Ha, Nurbek ham juda tartibli, intizom bilan qildi. Ham kreativ. Kechamali yedi har doim. Aytmoqchi bo'lganim, kreativnistdan intizom ham bo'lish kerak ekan. O'shanda o'sha algoritmi sizni hurmat qilishni boshlar ekan. Na. Shunday ham. Podpiska, davay plyuslar. Rahmat Bahodir aka. Sizlarga rahmat. Jarayonlar uchun. Lekin qarang, lekin anaqa aytdi. Biron sud putga tergovga chaqirmasa sizni chaqiraman. Bo'ldi. Bo'pti. Chaqirmasinglar o'yin. Men bir marta o'ynatdim-da, qo'rqitib. Endi hammada bo'ladi bu narsa.